O'zbekiston universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi DC 03-2025-27-12-B01-15 raqamli ilmiy kengash tarkibi O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasining qaroriga asosan 17 nafar qilib tasdiqlangan. Bugungi, ya'ni olib borilayotgan ilmiy kengashda 17 nafar a'zodan 15 nafar ishtirok etmoqda. 14 nafar fan doktori, 1 nafar fan falsafa fan doktori. Demak, kvorum yetarli ilmiy kengash ishini boshlash vakolatiga ega. So'ngdagilar ham eshitilyaptimi? Ruxsat bersalaringiz bugungi majlisni boshlasak, kimda qanday fikr bor? Takliflar bor. Demak, kengash majlisini ochish haqidagi taklifga qo'shilgan kengash a'zolarini ovoz berishlarini so'raymiz. Demak, qarshilari yo'q, betaraflari yo'q. Kengash majlisi bir ovozdan ochilish to'g'risidagi taklif tasdiqlandi. Ilmiy kengash majlisini ochiq deb e'lon qilaman. Ruxsatingiz bilan kun tartibidagi masala bilan tanishtiraman. Turg'unov Jaloliddin Rahmonali o'g'lining introduksiya sharoitida Momodika xaranka turining beekologiya xususiyatlari Andijon viloyati misolida mavzusidagi biologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishining himoyasi. Rasmiy opponentlar biologiya fanlari doktori professor Rahimova Tashxonim To'ymuhammedova va biologiya fanlari doktori Mahkamov Turobjon Husanbayevich. Yetakchi tashkilot Samarqand davlat universiteti. Bitta narsani aniqlashtirib olaylik. Bu yerda dotsent ketdi, Mahkamov avtoritetda professor olganda yo'q. Его профессор deb yozish kerak edi. Kun tartibidagi masalaga qo'shimchalar bormi? Rahmat. Bo'lmasa kun tartibini ovozga qo'yamiz. Ovoz berishlaringizni so'rayman. Qarshilar yo'q, betaraflar yo'q. Rahmat. Kun tartibi bir ovozdan qabul qilindi. Endi kun tartibidagi masalani muhokama qilishga o'tamiz. Himoya qiluvchining, ya'ni Turg'unov Jaloliddin Rahmonali o'g'lining shaxsiy hujjatlari va ularning belgilangan talablarga mos kelishi yoki kelmasligi haqida ma'lumot berish uchun so'z ilmiy kotib Jasurbek Mirzayevga. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli ilmiy kengash raisi, a'zolari hamda mehmonlar, talabgor Turg'unov Jaloliddin Rahmon o'g'li 1991-yil 28-iyunda Andijon viloyati Andijon tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ijtimoiy kelib chiqishi ishchi, ma'lumoti oliy. Mehnat faoliyati 2007-2010-yillarda Andijon davlat tibbiyot instituti qoshidagi 2-akademik litsey talabasi, 2011-15-yillarda Andijon davlat universiteti talabasi, 2015-17-yillarda Andijon davlat tibbiyot instituti qoshidagi 2-sonli akademik litseyda o'qituvchi. 2017-19-yillarda Andijon davlat universiteti magistranti. 2018-21-yillarda Andijon davlat universiteti akademik litseyda o'qituvchi lavozimida faoliyat yuritgan. 2020-21-yillarda Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutida tayanch doktorant. 2024-yildan hozirgi vaqtgacha Andijon davlat tibbiyot instituti akademik litsey o'qituvchisi lavozimida faoliyat yuritmoqda. Talabgorning biologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun yozilgan dissertatsiya mavzusi Andijon davlat qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti rektorining 2022-yil 31-martdagi 6-sonli buyrug'i bilan tasdiqlangan hamda ilmiy rahbar etib biologiya fanlari doktori professor Nuraliyeva tasdiqlangan.
Dissertatsiya ishi mavzusi O'zbekiston Respublikasi Oliy byurrotining 2025-yil 2-sonida D 1513 raqam bilan ro'yxatga olingan hamda chop etilgan. Dissertatsiya ishi Andijon davlat qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti ilmiy uslubiy yig'ilishida hamda O'zbekiston Milliy universiteti huzuridagi mazkur ilmiy kengash ilmiy seminarida muhokama qilingan ish mazkur ilmiy kengashda 03-0010 ekologiya ixtisosligi bo'yicha himoyaga tavsiya etilgan. Dissertatsiya mavzusi bo'yicha jami 12 ta ilmiy ish chop etilgan. Shulardan OIGning dissertatsiyalarning asosiy ilmiy natijani chop etishga tavsiya etilgan ilmiy jurnallar 3 ta maqola. Ikkita xorijiy jurnallarda maqola, shu bilan birgalikda 4 ta xalqaro konferensiyalarda va 6 ta respublika miqyosidagi ilmiy amaliy anjumanlarda muhokamadan o'tkazilgan hamda bitta tavsiyanoma ishlab chiqilgan. Dissertatsiya tadqiqoti Andijon davlat qishloq xo'jaligi institutining dorivor o'simlik turlarini introduksiya sharoitida yetishtirish texnologiyalari mavzusidagi ilmiy tadqiqot rejasiga muvofiq bajarilgan. Talabgorning shaxsiy yig'ma jildi OIG talablariga binoan barchasi keltirilgan. Rahmat. Dissertantning shaxsiy hujjatlari bo'yicha ilmiy kotibga savollar bormi? Demak, savollar bo'lmasa, so'z dissertatsiyaning asosiy mazmuni bilan tanishtirish uchun Qurg'unov Jaloliddin Rahmonali o'g'liga beriladi. Marhamat. Agar qarshilik bo'lmasa 20 minutda. Assalomu alaykum ilmiy kengash raisi bo'lgan a'zolari. Ruxsatingiz bilan introduksiya sharoitida Momodika karantina turining bioekologik xususiyatlari Andijon viloyati misolida mavzusidagi dissertatsiya ishimning mazmuni bilan tanishtirsam. Mamlakatimizda bugungi kunda tabiiy dori-darmon mahsulotlariga bo'lgan talabning nihoyatda ortib borishi, dorivor va zarur o'simliklarga bo'lgan ehtiyojni kuchaytirmoqda. Xalq tabobati va zamonaviy tibbiyotda introduksiya qilingan dori o'simliklardan keng foydalanish aholini xorijdan eksport qilinadigan dori-darmon mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojning ta'minlanishining muhim omillaridan hisoblanadi. Jumladan respublikamizda turli tuproq iqlim sharoitlarida dori o'simliklarning ko'paytirishning innovatsion usullarini takomillashtirish, tarkibida biologik faol modda tutuvchi tabiiy, ekologik toza o'simliklarga asoslangan dori o'simliklarni tanlash va kolleksiyasini yaratish bo'yicha bir qancha ilmiy tadqiqotlar olib borilmoqda. Shu nuqtai nazardan Momodika karantina, ya'ni arab anorining turli tuproq iqlim sharoitlarida bioekologik xususiyatlarini o'rganish, abiotik jumladan stress omili islamli genlarni molekulyar darajada tadqiq qilish, dorivorli xususiyatlardan foydalanish maqsadida fitokimyoviy tarkibini tahlil qilish hozirgi kundagi dolzarb muammolardan biri hisoblanadi. Tadqiqot hududi sifatida biz asosan Andijon viloyatining 3 xil turli xil tuproq iqlim sharoitlari tanlab olingan. Bularga birinchi tajriba maydonimiz Andijon tumani, ikkinchi tajriba maydonimiz bu Paxtavod tumani, uchinchi tajriba maydonimiz Marhamat tumani. Tuproq iqlim sharoiti har xil bo'lgani uchun 3 xil tuproq iqlimni tanlab oldik. Tadqiqotning maqsadi introduksiya sharoitida Momodika karantinaning bioekologik xususiyatlarini yoritib berish, fitokimyoviy tarkibini tahlil qilish va ekologik moslashuvni baholashdan iborat. Biz shu maqsadni erishish uchun quyidagi vazifalarni belgilab oldik. Birinchi vazifa turli tuproq iqlim sharoitida Momodika karantinaning ontogenez boshlarini yoritib berish, laboratoriya va dara sharoitida urug'chanlikni haroratga bog'ligini aniqlash. Ikkinchi, o'simlikning generativ davrdagi morfobiologik xususiyatlari va mahsumiy rivojlanish fenologiyasini tahlil qilish. Uchinchi, turli tuproq iqlim sharoitlarida gullash va mevalash fazalarini o'rganish. To'rtinchi, potensial va real urug' mahsuldorliklarning ko'rsatkichlarini aniqlash. Beshinchi, Momodika karantinaning abiotik omillarga chidamli genlarini aniqlash va tahlil qilish. Oltinchi, turli tuproq iqlim sharoitida vegetativ va generativ organlarning fitokimyo tarkibini aniqlash va qiyosiy tahlil qilish. Va oxirgi vazifamiz Momodika karantinaning introduksion baholash va amaliyotga tushirishga oid tavsiyalar ishlab chiqishdan iborat deb oldimizga quyidagi vazifalarni belgilab oldik. Tadqiqotni amalga oshirishda quyidagi klassik va zamonaviy metodlardan foydalanildi. O'simlikning biomorfik xususiyatlarini o'rganish Rabin-Sibryak usulida, gullash biologiyasini Bespalov va Panamerov, urug' mahsuldorligini Levin va Shurmetov,
mavsumiy rivojlanish maromini Baydaman, integratsion baholashni esa Belarusning 5 balli shkalasi yordamida amalga oshirdik. Zamonaviy metodlardan esa Orange Pro va RStudio dasturlaridan foydalanildi. Biz oldimizga belgilab olgan birinchi vazifani laboratoriya sharoitida urug' unuvchanligini aniqlashdan boshladik. Laboratoriya sharoitida urug'lar unuvchanligini 4 ta tajriba orqali amalga oshirdik. Birinchi tajribada 48 soatlik gidroprime metodidan foydalanildi. Natijada urug' unuvchanligini 30 kunlik optimal harorat 30 gradusda 77,7% natijaga erishilgan. Ya'ni 1 oy davom etgan 30 gradusda 77,7% natijaga erishildi. Urug' unuvchanlik uzoq davom etganligi uchun biz ikkinchi tajribani amalga oshirdik. Ikkinchi tajribada urug' postini to'liq olish va qisman olish orqali nazoratga nisbatan solishtirilgan. Bunda urug' posti to'liq olib tashlanganda 4 kun ichida 100% natijaga erishilgan. Qisman urug' posti olinganda esa 60% ga. Nazorat varianti esa, ya'ni urug' postiga shikast yetkazilmagan holatda esa 40% natija ko'rsatilgan. Tahlillar shuni ko'rsatdiki, arab anor urug'larining morfologik va anatomik tuzilishi juda qalin va mustahkam urug' postidan iborat ekanligi bu urug'larning unib chiqish uchun yaxshigina to'siq bo'lishini aniqladik ikkinchi tajribada. Tadqiqotimizni davom ettirib, 3-tajribada urug' unuvchanligiga natriy xlorning laboratoriya sharoitida osh tuzi ta'siri aniqlandi. Buning uchun biz osh tuzi natriy xlorning 20, 40, 60, 80 millimol eritmasidan tayyorlanib, 4 ta variant va buni ham bitta nazoratga nisbatan, ya'ni toza suv o'simlik urug'larni tanlab olindi. Natijada urug' unuvchanligi nazorat variantida 77,7%, natriy xlorning 20 millimol eritmasida 48,1%, 40 millimol natriy xlorda 47%, 60 millimol natriy xlorda 37% va 80 millimol natriy xlorda esa 33,13% natijaga erishildi. Olib borilgan kuzatishlar shuni ko'rsatdiki, sho'rlanishning darajasi ortib borgan sari urug' unuvchanlikning pasayishi aniqlandi. Tajribamizni davom ettirib, 4-tajribada urug' unuvchanlikka qurg'oqchilikning ta'siri aniqlandi. Ya'ni qurg'oqchilik stressi laboratoriya sharoitida polietilen glikol PBEK 6000 eritmasi yordamida modellashtirildi. PBEK eritmalari orqali suv tanqisligi sharoiti 0,3, 0,6, 0,9 megapaskal osmotik bosimda tayyorlandi. Nazorat variantida distillangan suvdan foydalandi. Bunda ham postloqli va postloqsiz urug'larda amalga oshirilgan. Misol uchun, postloqli urug'larning unuvchanligiga qurg'oqchilikning turli darajalari ta'siri nazorat variantida 40%, 0,3 PBEK eritmasini 0,3 megapaksal eritmasida 100%, 0,6 megapaksal eritmasida 10%. Qolgan variantlarda, ya'ni 0,9 bosimlarda urug' unuvchanligi aniqlanmadi. Endi urug' postsiz urug'larda urug' unuvchanligiga qurg'oqchilikning turli darajada ta'siri nazorat variantida 100%, 0,3 megapaksalda 100%, qolgan, ya'ni 0,6-0,9 bosimda qurg'oqchilik sharoitlarida urug' unuvchanligi aniqlanmadi. Tajribamizni olib borish davomida ochiq dala sharoitida urug' unuvchanlik barcha tajriba maydonlarida amalga oshirildi. Ochiq dala sharoitida olib borilgan tahlillar shuni ko'rsatdiki, barcha tajriba maydonlarida aprel oyining 10 kunligida urug'lar unuvchanligi kuzatildi. Natijada birinchi tajriba maydoni, ya'ni Andijon tumanida urug' unuvchanlik 93%lik natija aniqlandi. Qolgan tajribalarga nisbatan 7-8% urug' unuvchanligi yuqori bo'lishligi birinchi tajriba maydonida yuqori holatda aniqladi. Buning asosiy sababi u yerda tuproq ning unumdor, o'rta qumoq va sho'rlanmagan tuproqlar sirasi kirishi bunga asos bo'ldi. Tadqiqotimizni davom ettirishda turning antagonez davr bosqichlarini o'rgandik. Antagonez davr bosqichlari barcha tajriba maydonlarida barqaror kuzatildi. Olib borilgan kuzatishlar shuni ko'rsatdiki, antagonezning birinchi maysa bosqichi aprel oyining 10 kunligida ikkita chimbar hosil bo'lish bilan kuzatilib, chimbarklar uzunligi 3,5-3,9 cm, eni 3,7-4 cm, eni uzunligi 9-10 cm tashkil etdi. Bu bosqich, ya'ni juvenil bosqichi 13-14 kun davom etdi. Immatur bosqich. Immatur bosqichda may oyining boshida dastlabki shoxlanishlar hosil bo'lib kuzatilishni boshladi. O'simlik bo'yi 50-53 cm, barglar soni 8-10 juft. Barglar uzunligi 5,5-6,5 cm, eni esa 5,3-6,8 cm. Ildiz uzunligi esa 10-12 cm gacha yetdi. Immatur bosqichi esa 20-22 kun davom etgan. Keyingi davr esa virginal davrda bosqich 28-30 kun kuzatilib, o'simlik bo'yi 60-70 cm tashkil etgan. Bu oxirgi generativ davri may oyining 2-dekadasida, ya'ni
16-may, 19-may oralida kuzatilgan generativ davr 50-55 kunni ichidan boshlangan, o'simlikning bo'yning uzunligi 115 130 santimetrga yetgan, gajjaklar hosil bo'lgan, gajjaklarning uzunligi 12-14 santimetr, gulband uzunligi 2,2-2,7 santimetr, gultoch diametri esa 2,7-3 santimetr tashkil etgan. Ildiz uzunligi esa 2,4-5 santimetr tashkil etgan. Gullar soni 8, 9, 10 dona tashkil etib, generativ davrni hosil qilgan. O'simlikning uchoq hududida ham ontogenezning bosqich va davrlari barqaror holatda kuzatilganini aniqladik. Tadqiqotlarimizda belgilab olgan ikkinchi vazifani generativ davrdagi biomarfalay xususiyatlarni tahlil qilishdan boshladik. Natijada asosiy poya balandligi, bir tup o'simlikdagi shoxlar soni, changchi urug'chi gullar soni va urug'larning soni aniqlandi. Olib borilgan tahlillar shuni ko'rsatdiki, birinchi tajriba maydoni barcha ko'rsatkichlari qolgan tajriba maydoniga nisbatan yuqori natijaga erishildi. Aniqlangan ma'lumotlar asosida birinchi tajriba maydonining tuprog'i o'rta qovog'i sho'rlanmagan unumdor bo'lganligi sabab bo'lgan. Mavsumiy rivojlanish fenologiyasini tahlil qildik. Ikkinchi vazifamizda o'simlikning mavsumiy rivojlanish fenologiyasini o'rganish natijasida tahlil shuni ko'rsatdiki, barcha tajriba maydonlarida vegetatsiya davri aprel oyidan boshlab noyabr oyining boshigacha davom etadi. Umumiy vegetatsiya davri asosan o'simlik 200-215 kunni tashkil etgan. G'unchalash may oyining birinchi 10 kunligida boshlangan bo'lsa, vegetatsiya davomida g'unchalash 90-100 kun davom etgan. Gullash davri may oyining ikkinchi 10 kunligiga to'g'ri kelgan, 16-19 mayga to'g'ri kelgan. Gullash davri 90-110 kun tashkil etdi. Mevalash davri may oyining oxirgi 10 kunligida amalga oshirildi, ya'ni 26-maylarda amalga oshirilgan. Mevani yetilish davri 33-35 kunni tashkil etgan. Urug'larning pishi iyul va avgust oylariga to'g'ri kelishi aniqlandi va mavsumiy rivojlanish barcha hududlarda barqaror holatda kuzatildi. Uchinchi vazifa tadqiqotimizda belgilab olgan uchinchi vazifamiz o'simlikning mavsumiy gullash fazalarini tahlil qilishdan iborat. Bunda mavsum bo'yicha gullaganda uchoq hududda solishtirilgan. Birinchi Andijon tumani tajriba birinchi maydonda changchili gullar soni 1272 ta, eng yuqori ko'rsatkich, eng past ko'rsatkich esa 3-tajriba maydoni Andijon tumanida 1253 ta changchi gullar. Mavsumiy gullash bo'yicha olinganda Andijon tumanida urug'chili gullar eng yuqori bo'lib 636 ta, urug'chi gullar eng past ko'rsatkich esa 3-tajriba maydonida esa 570 tani tashkil etgan. Va bu bir mavsumda gullar soni aniqlangan. Shu natijasida birinchi tajriba maydonida changchi gullar soni ikkinchi tajriba maydoniga nisbatan 9 taga, uchinchi tajriba maydoniga nisbatan 16 taga ko'p bo'lgani aniqlangan. Urug'chi gullar soni esa ikkinchi maydonga nisbatan 32 ta, uchinchi tajriba maydoniga nisbatan 53 ta ko'pligi farqlandi. Ya'ni birinchi tajriba maydonida changchi ham urug'chi gullar yuqoriroq ekanligi, ko'proq ekanligi aniqlangan. Birinchi tajriba maydonida generator gullarning yuqori bo'lishi avvalo shu hududning tuproq iqlim sharoitlari o'simlikning biologik xususiyatlariga to'liq mos ekanligi bilan izohlandi. Uchinchi vazifamizni davom ettirib, tadqiqotimizda o'simlikning sutkalik o'simlikning gullash fazalarini o'rganishni amalga oshirdik. Bunda sutkalik gullash fazalarini o'rganishda kun davomiyligi faolligi, o'simlikning har xil gullash davrlarida boshlang'ich, yalpi, yakuniy gullar bosqichlarida ertalabdan kechgacha bo'lgan vaqt oralida ochiladigan gullar soni hamda bu jarayonni ta'sir etuvchi iqlim omillari, harorat va nisbiy namlik bilan baholandi. Natijada ma'lum bo'ldiki, gullashning boshlanishi may oyida, yalpi gullash bosqichi iyul oyida, yakuniy gullash bosqichi esa avgust oyida kuzatilgan. Olib borilgan kuzatishlar va tahlillar shuni ko'rsatdiki, ertalab soat 7-10 oralig'ida gullar ochilishi eng yuqori bo'lsa, tushdan so'ng esa gullash faolligi bosqichma-bosqich pasayishi aniqlandi. Gullashning boshlanishida 10 tup o'simlik bir kunda 35-40 ta gul gullagan, yalpi gullash bosqichida 152 ta, yakuniy gullash bosqichida 28 ta gul ochilishi aniqlandi. Sutkalik gullashda. Mevalash biologiyasi, ya'ni mevalash fazalarini o'rganish. Mevalash fazalari bo'yicha olib borgan tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, mevalar may oyining oxirgi 10 kunligida 26-may, 27-may kunlarida hosil bo'lishi boshlanib, mevalarning to'liq hosil bo'lib pishguncha bo'lgan davri 30-35 kun davomida pishib yetilishi aniqlandi. Birinchi tajriba maydonida yetishtirilgan mevalarning matematik ko'rsatkichi ikkinchi va uchinchi tajriba maydoniga nisbatan yuqoriroq natijalarni namoyon qildi. Masalan, mevaning uzunligi, eni og'irligi va pishishning muddati
kabi ko'rsatkichlar birinchi tajriba maydonida yuqoriroq bo'ldi. Tahlillar shuni ko'rsatdiki, birinchi tajriba maydoni tuproq qatlamini unumdor, sho'rlanmagan, namlik bilan ta'minlash darajasi normal, ekologik omillar ta'minlash darajasi yuqori bo'lganligi bilan izohlash mumkin. Tadqiqotimizda belgilab olgan 4-vazifani o'simlikning urug' mahsuldorlik koeffitsiyentini aniqladik. Olib borilgan kuzatishlar natijasida birinchi tajriba maydonida urug' mahsuldorlik koeffitsiyenti 85% ni, ikkinchi tajriba maydonida 80% ni, uchinchi tajriba maydonida 74% ni tashkil etib, birinchi tajriba maydonlari qolgan maydonlarga nisbatan 5-6% yuqori ko'rsatkichda, ya'ni urug' mahsuldorlik koeffitsiyenti birinchi tajriba maydonida qolganlarga nisbatan 5-6% yuqori ekanligi aniqlandi. 5-vazifa. Tadqiqotlarimizda belgilab olgan 5-vazifada xromosom va karyotiplarning laboratoriya tahlillari amalga oshirdik. Laboratoriyada o'tkazilgan meridian, mitoz, metafaza jarayonlar tahlillari natijasida Momordikan karantiyaning uchun xos bo'lgan diploid to'plam, ya'ni ikki to'plami xromosomalar soni 20 ta ekanligi, shunga qo'shimcha ravishda xromosomalar o'rtasida marhalaviy jihatdan ko'zga ko'rinadigan mutatsiya yoki struktura o'zgarishlar qayd etilmadi. Bu esa introduksiya qilingan o'simlikning populyatsiyasini sitogenetik jihatdan Andijon viloyati muhit sharoitiga moslashdan dalolat berishligi aniqlandi. Tadqiqotimizni davom ettirib, molekulyar kuzatishlarni davom ettirib, Momordikan karantinaning 12 xil tolerantlik genlari mavjudligi aniqlandi. 12 xil marker yordamida tahlil qilingan 12 ta markerdan faqat 5 ta marker uchun aniq chiziqlar aniqlandi. Qolgan 7 ta marker uchun aniq chiziqlar aniqlanmadi. 12 ta marker tanlangan. 12 ta markerdan asosan bunda 5 ta marker, 5 ta genda aniq chiziqlar, ya'ni qaysi markerlarda qaysi abiotik stress chidamlilik darajasi aniqlangan. Misol uchun birinchi 253 deb nomlangan sovuqqa chidamlilik geni mavjudligi shu o'simlikda, 278 da qurg'oqchilik va sho'rlanish chidamlilik, 273 da qurg'oqchilik, sho'rlanish chidamlilik, 279 da qurg'oqchilik, sovuqqa, turli patogenlarga qat'iy stressga qarshilik, 263 da esa sho'rlanish chidamlilik darajasi. Shu markerlarda, shu o'simlikda genlar shu xususiyatga ega bo'lgan abiotik stressga chidamli genlari borligi aniqlandi. Tadqiqotimizda belgilab olgan 6-vazifamiz ildiz qismidagi flaminoidlar 3 ta tajriba maydonida qiyosiy tahlillar amalga oshirildi. Biz 6-vazifamizda turli tuproqli sharoitda o'simlikning vegetativ va generativ organlarini fitokimyoviy tarkibini aniqlash va xorijiy davlatlar bilan qiyosiy tahlillar amalga oshirilgan. Vegetativ organlardan ildiz, generativ organlardan esa meva va urug' tanlab olingan. Bu vegetativ va generativ organlar tarkibida asosan 6 xil flaminoidlar, 20 xil aminokislotalar, suvda eriydigan vitaminlar, makro va 30 dan ortiq makro va mikroelementlar, uning tarkibi o'simlik tarkibida ildiz, meva, urug' tarkibidagi oqsil, azot kabi moddalar aniqlanib, 3 hududdagi qiyosiy tahlil qilingan va xorij davlatlar bilan o'simliklarda qiyosiy tahlil qilingan. Bu birinchi ildiz tarkibidagi flaminoidlar miqdori birinchi tajriba maydonida yuqori natijani ko'rsatgan. Bu ildiz qismida aminokislotalar miqdori, uchinchi ildiz tarkibidagi vitaminlar miqdori bo'yicha jami vitaminlar birinchi tajriba maydonida ko'proq, qolgan tajriba maydoniga nisbatan kamroq holatda izohlanishi. Ildiz tarkibidagi biologik moddalar qiyosiy tahlili. O'zbekiston hududida, misol uchun, flaminoidlar rutin eng yuqori hisoblangan yoki jami aminokislotalar ham O'zbekiston xorijiga nisbatan O'zbekistonda 9.32% tashkil etib, yuqori holatda bizda o'stirilgan o'simlikda yuqori ekanligi aniqlangan. Urug'ning fitokimyoviy tarkibi tahlil qilingan, oqsil azot miqdori Andijon, Paxtaobod va Marhamat tumanlarida, tajriba uchastkalarida Andijonda yuqori ko'rsatkichga ega bo'lishi. Mevasining fitokimyoviy tarkibi tahlil qilingan, bunda oqsil miqdori, keyingisi monosaxaridlar miqdori. Bu ham bunda ham birinchi tajriba maydoni Andijon tuman tajriba maydonida yuqori bo'lishligi izohlandi. Aminokislotalar qiyosiy tahlildan birinchi maydonda yuqori ekanligi izohlandi. Flaminoid vitaminlarni qiyosiy tahlili. Bunda ham birinchi tajriba maydonida aminokislotalar, flaminoidlar meva tarkibida birinchi tajriba maydonida yuqori ekanligi. Meva tarkibidagi flaminoid va monosaxaridlarni xorijiy davlatlar bilan qiyosiy tahlil ko'rsatilganda, O'zbekistonda yetishtirilgan o'simlikda ularga nisbatan yuqoriroq moddalar borligi aniqlandi.
Meva tarkibidagi oqsil vitaminlar xorij davlatlar bilan qiyosli tahlilda bunda ham O'zbekistonda yuqori natija erishilgan. Va bu o'simlikning vegetativ va generativ organlaridagi fitokimyoviy tarkibini tahlil qilish, siyosiy tahlil qilish yoki xorijiy davlatlar bilan birgalikda ularni solishtirishning asosiy maqsadi o'simlikdan biz asosan biologik faol qo'shimcha BFQ moddasini yaratishdir. Ya'ni o'simlikda fitokimyoviy tarkibi chuqur va kompleks tahlil qilish natijasida biologik faol moddalarga boy ekanligi ilmiy asoslangan. O'tkazilgan laboratoriya va analitik tadqiqotlar jarayonida ushbu o'simlik homiy asosida farmakologik ahamiyatga ega bo'lgan flavanoidlar, fenol birikmalari, saponillar, alkaloidlar va vitamin kabi mikroelementlar mavjud tasdiqlangan. Olingan ilmiy natijalarga tayangan holda Farmatsevtika instituti va Green Health Center MICHJ hamkorlikda biologik faol BFQ ishlab chiqilgan. Mazkur BFQ tarkibida o'simlikning biologik faol komponentlari maksimal darajada saqlagan holda zamonaviy farmatsevtik texnologiyalar asosida shakllantirilgan. Ishlab chiqarilgan biologik faol qo'shimcha inson organizmida metabolik jarayonlarni qo'llab-quvvatlash, antioksidant faolligini oshirish hamda umumiy sog'lomlashtiruvchi ta'sir ko'rsatuvchi yo'naltirishga ega bo'lib, xavfsizligi va samaradorligini dastlabki ilmiy tajriba bosqichlarda baholangan. Hozirgi kunda bu BFQ, ya'ni biologik faol qo'shimcha intellektual mulk obyekt sifatida ro'yxatga o'tkazish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Intellektual mulk agentligiga taqdim etilgan bo'lib, tegishli ruxsatnoma, patent guvohnoma olish jarayoni davom etmoqda. Kelgusida mazkur biologik faol qo'shimcha sanoat miqyosida ishlab chiqarish va amaliyotda tibbiyotda va profilaktik sog'lomlashtirish sohalarida keng qo'llashni biz rejalashtirmoqdamiz. Keyingi vazifamiz, oxirgi vazifamiz, 7-vazifa o'simlikning introduksion baholash. Mo'g'ordika xarantina o'simligiga moslashuvchan xususiyatlari introduksion baholashni biz Belalifov shkalasi yordamida amalga oshirdik. Andijon viloyati iqlim sharoitida o'simlik iqlimlashtirish darajasi muvaffaqiyatli ravishda o'tkazish natijasiga ko'ra o'simlik 3 ball bilan baholangan. Ya'ni har yili gullab, urug' hosil qiladigan, lekin agrotexnik tadbirlar yordamida tiklanadigan, har yili urug'idan o'sib chiqadigan tur sifatida baholab, biz Belalifovning 5 ball shkalasidan 3 ball shkalasi yordamida amalga oshirdik va bu asosda tavsiyanoma yetishtirish bo'yicha tavsiyanoma ishlab chiqdik. Xulosalar, biz tadqiqot natijalarini joriy etilishi NCB Bank yordami bank naqasiga xalqaro genlar joylangan va ekologiya vazirligidan olingan ma'lumotnoma. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Sizga ham mana ma'ruza, ya'ni tugadi. Biz savolga o'tamiz. Kimda qanday savol bor? Kim boshlaydi? Yana navbatchi. Bering o'zingiz. Vazifalaringizda urug'ning o'lchamligini laboratoriya va dala sharoitida haroratni ta'siri o'rganildi. Laboratoriya sharoitida haroratni o'zgartirish hamma biladi. Dala sharoitida qanaqa harorat, turli haroratni ta'sirini o'rgandik. Savolingiz uchun rahmat ustoz. Laboratoriya sharoitida biz 30 gradus termostat 30 gradusda. Dala sharoitida tuproq harorati 24-25 gradus bo'lganda, harorat shu holatga yetganda urug'lar aprel oyining 1-10 kunlik dekadasida yerga ekiladi va o'simlik urug'ining o'lchamligi 3 xil hududda solishtirib o'rganilgan. Yo'q, vazifada turli haroratning ta'siri deyiladi. E'tibor bering, urug'i nimaga beriladi? Turli haroratning ta'siriga, turli tajriba maydoniga yoki bitta haroratga emas. Biz o'tkazilgan 3 xil tuproq iqlim sharoit bo'lganligi uchun Andijon paxtavod marhamat. Ekish muddatda Yo'q. Savolga aniq javob bering, qisqa, chunki ertalabdan erta ko'pchilik o'tiribdi. Aniq javob bering. Demak, dala sharoitida turli haroratni ta'siri o'rganilgani yo'q. Chunki keyin ekologik moslashuv deganda nimani tushunasiz? O'simlikni Vazifangizda savolingiz uchun rahmat ustoz. O'simlikni biz Xitoy Xalq Respublikasidan olib kelganimiz uchun 3 xil hududda ekdik. 3 xil hududda ekkanimizda o'simlikni turli xil yorug'lik, harorat, namlik, turli xil ekologik omillarga o'simlik moslashganligi uchun biz ekologik moslashuv deb baholab, ya'ni introduksion baholash bilan qarama-qarshi qilib olganmiz. men o'zicha boshqacharoq ilmiy yondashuv hisoblanadi.
Keyin Buxoroda shu taklif bilan qilingan ishlardan xabaringiz bormi? Xabarim bor. Nimasi yoqmayapti? Chunki yozgansiz bu nima katta masshtabda tajribalar ko'rgani bilan ko'p savollarga javob bermaydi dedim. Nimasi yoqmayapti? O'sha yanglishmasam Samiyevni ishi bo'lsa. Tamam. Rahmat savolingiz ustoz. Buxoro sharoitida farmatsevtika institutida Samatov ustoz ish olib borgan. Samatov ustoz farmatsevt bo'lganligi uchun faqat fitokimyoviy tarkibi jihatdan ko'proq urg'u berilgan, lekin hududda bioekologik xususiyatlari, morfologik, o'sish, rivojlanish kabi xususiyatlarini to'liq o'rganmaganligi uchun biz avtoreferatda bu ish, ya'ni bioekologik xususiyatlari to'liq o'rganilmagan deb shu maqsadda yozgan edik. Keyingi savolim. Analiz genov ustuvchisi. Chidamlilik genlarini qanaqa tahlil qilgansiz? Identifikatsiya tushunarli, genni aniqlash. Uni tahlilichi Biz olib borilgan natijalarda Botanik instituti filogeniya biogeografiya kafedrasi bilan hamkorlikda amalga oshirganmiz. O'simlikni molekulyar darajasida unchalik chuqur o'rganilmagan. Shu biz faqatgina STAP usuli yordamida o'simlikni markerlar yordamida aniqlanganda shu o'simlikda qaysi stress omillariga chidamli genlari borligi izohlangan xolos. Biz molekulyar kasbni chuqurroq tahlil qilmadik. yangilikda ham genlar aniqlandi deyapsiz. Chunki nimani markerni tabiati nima? Sho'rga chidamlik, qurg'oqchilik chidamlik. Markerni tabiati nima? Genmi, oqsilmi, Gen. fermentmi? Kimni nimasi marker? Qaysi nima chiqqan joyi bor-ku? Primerlarni ishlatasiz. Primer yordamida. To'g'rimi? Keyin aytasiz, falon primerlar bilan ishlandi. Chunki xohlagan genni ajratib ololmaysiz. Lekin avtoreferatizda ko'rsatilmagan. Genni nimani markerni tarbiya qiladi. Biz faqat keyin qurg'oqchilikka, sho'rlanishga, keyin aytaylik haroratga chidamlilik geni joylashish blokslari qanaqa? Chunki identifikatsiya aniqlayapsiz o'sha genlarni. U nechta juft xromosomadan iborat? 22 ta xromosomadan iborat. 22 ta xromosoma. Juda ham nozik, juda xira olingan. Tiklik uchun. Yo'q. Lokalizatsiyasini qanaqa aniqladingiz? Biz buni Botanik institutida biogeografiya filogeniya kafedrasi bilan birgalikda hamkorlikda aniqlaganmiz. Keyin aytaylik, og'ir metallarga, patogenlarga chidamlilik genlarini ham aniqladim deyapsiz. Og'ir metallardan yanglishmasam yozganingiz bo'yicha kadmiyga nisbatan. Chunki ularni chidamliligini mohiyati men fiziolog, biokimik sifatida aytyapman, turlicha. Masalan, og'ir metallarga xelatlik qurg'oqchilik, sho'rlanishga antioksidantlik mexanizm. Flavonoidlar ikkilamchi messenjerlar hisoblanadi. Qanaqa savolimni tushunarlimi? Tushunarli ustoz. Savolingiz uchun rahmat. Kadmiyga chidamlik genlari aniqlangan deb tahlil qilingan, lekin o'tgan safar aytganimdek chuqurroq hali beri tahlil qilmadik. Keyingi ishlarimizda bu ishni davom ettirib chuqurroq tahlil qilib kuzatgan narsalarni xulosalarda juda nima dedi, harakat qilamiz. Juda katta olamshumul ahamiyat sifatida ko'rsatyapsizlar, o'shaning uchun so'rayapman. Keyin yana bitta narsani aniqlamoqchiman. Hamma o'rgangan boyagi nimangizda, voqea yoki ko'rsatkichlaringizda birinchi tajriba uchastkasi ustunlik qilyapti. Flavonoidlar miqdorida ham, urug'ni uchanlikda ham, boshqa belgilarida ham, urug' nimasi ko'payishida ham nima deb o'ylaysiz? Nima sababdan o'sha birinchi Andijon uchastkasimi ustunlik qilyapti? Gapingizda aytdingiz, tuproq unumdorligi bilan bog'lamoqchi bo'ldingiz. Bitta tuproq unumdorligi bo'ladigan bo'lsa, boshqa joyda ham tuproq unumdorligini yuqoriga ko'tarib, xuddi shu natijani olish mumkinmi?
Savolingiz uchun rahmat ustoz. Biz tahlil qilib o'rganilganda dastlab mana shu 3 xil hududda tuprog'i bilan bog'ladik. Birinchi Andijon tumani tajribamizda o'rta qumloq sho'rlanmagan unumdor tuproq, ikkinchi tajriba maydoni Paxtavodda o'rta qumloq sho'rlanmagan, uchinchisi esa sho'rlangan og'ir qumloq hisoblangan. O'simlikni o'sayotganda shu tuproqnidagi moddalar o'simlikning fiziologik jarayonlariga ta'sir etishi, o'simlikning tez rivojlanishi, undagi bo'layotgan fiziologik jarayonlarni tezlashtirganligi uchun biz ko'proq tuproqqa bog'ladik. Shuning uchun birinchi tajriba maydoni o'rta qumloq sho'rlanmagan unumdor bo'lganligi uchun, o'simlik barqaror o'sganligi uchun shu o'simlikda shu aytilgan moddalar yoki boshqa o'sish rivojlanish kabi ko'rsatkichlar yuqoriroq bo'lishini shu narsa bilan izohladik. Hop, oxirgi savolim. Urug'larning unuchanligini boyagi sho'rlanishda, qurg'oqchilikda unuchanligini oshirish uchun qanaqa ishlar berdingiz? Biz Улучшение скорости семян в условиях засухи и засады deb yozyapsiz. Unuchanligini oshirgansiz. Qanday qilib oshiryapsiz? urug'lanuvchanlikni biz Vidroprime metodidan foydalandik, 48 soatlik. Ya'ni 48 soatda sho'r suvga solinadi. 48 soatda sho'r suvga solingan urug'larni laboratoriya sharoitida qo'yilib, sho'r suv yordamida hosil qilinadi. O yengilni nimasi 100 yil oldin qilgan tajribalarni ko'p. Faqat nomi yangi Vidroprime. O'simlik bizim Andijon viloyatiga ilk bor introduksiya bo'lganligi uchun biz shu metoddan foydalandik. Foydalanganimizda natriy xlorni 20 milli, 40 millimol eritmalarda urug'lanuvchanligi yuqori chiqqan. Shuning uchun biz Aleksandrovich Gengel, keyin sharhlar bundan bir o'tgan asrning 30-yillarida bu metodni aytgan. Qaysi tipdagi sho'rlanish bo'lsa, o'shaga xos tuzni eritmasini olib, uni yuvitib, undan keyin quritib, dalaga eksa, unuchanlik oshgan. Siz hech qanaqa bitta yengilligingiz yo'q. endi Faqat bitta terminni aytmasangiz, gidroskop. o'simlik ilk bor introduksiya bo'lganligi uchun sho'rlanish chidamli darajasi ilk bor aniqlangan bizda. Ya'ni natriy xlorning necha millimolga qancha foizda unib chiqishi ilk bor aniqlandi laboratoriya sharoitida. Bu sizlar bektingiz uchundir. Lekin boshqa o'simliklar uchun bu juda ma'lum bir metod. Yana kimda savol bor? Marhamat. Professor. Savolim bor, taramaymiz, savolim. O'sha sho'rlanish ortib borishda urug' unuchanligi qanchaga pasaydi tuproqda? Chunki men jadvalni ko'raman, belga asosli belga tuproqda ko'p urug' berib ketdi. Qanchaga pasaydi? Urug'lanuvchanlik hidrologik maydonlarida birinchi tajriba maydonida 93% chiqqan bo'lsa, keyingi 3-marhamatda og'ir qumloq sho'rlangan tuproq sirasiga kiradi. Unda esa 85% tashkil qilgan. Ya'ni o'rtacha 8-9% urug'lanuvchanligi pasayganligini ko'rishimiz mumkin. Sho'rlanishga 83% chiqdi. Endi marhamatda tanlab olingan hududimiz unaqa yuqori darajada sho'rlanmagan. Pastga sho'rlangan. O'rta darajada sho'rlangan, pastga sho'rlangan. Bu hali urug'da laboratoriya sharoitida qilinganimizda, lekin urug'da natriy xlor eritmalarida past chiqdi ko'rsatkich. O'sha turli iqlim sharoitida o'sha tajriba olib borganingizda tuproqdagi struktura o'zgardimi yo o'zgarmadimi? Morfologik belgilar ayrim o'simliklar nima qilganda tarkibiy humusni, zaxirasini ko'proq, azotni nimasini ko'proq iladi. Shunaqa narsalar ko'paydimi yo pasaydimi sizda? Savol uchun rahmat ustoz. Bizda asosiy bizda asosiy urug'i o'simlikning bekalor xususiyatlari deb vazifalarda berilgan. Bekalorlik o'sish rivojlanishlarida anaqa farqlar kuzatildi. Lekin bizning vazifalarimizda tuproq tarkibi qanchaga ortdi, azot miqdori yoki boshqalari belgilanmaganligimiz uchun biz bu narsani aniqlamadik. Keyingi ishlarimizda albatta savolingizni ustida ish olib boramiz. Men tushunarman, biroz deb dorivor usul. Faqat ekologiyasi 83% sho'rlanishga tuproqqa uncha uchramaydi. Bu haligi o'rtacha sho'rlangan deb, pastroq sho'rlangan. O'simlik o'smaydi 83%. Endi laboratoriyada 93%, dala sharoitida 93% unuchanlik degan.
Juda yuqori Bor ko'rsatkichda. Shuning uchun Xitoy robotlarga shubha bor. Yana bormi savol? Marhamat. Biologiya fanlari doktori Ikromxon G'ulomov. Prezentatsiyasini ko'rdim. Bu Nima maqsadda amalga oshirgan? Ekologiya ta'sirini bog'log'ini ko'rmaganman. Ishingizga nima aloqasi? Xromosoma, ya'ni genetik tahlillarni amalga oshirishimiz sababi o'simlikni Xitoy Shenzhen shahridan olib kelganimiz uchun urug'ini bizni sharoitimizga ekkanimizda o'simlikda tashqi fenotipik modifikatsiya o'zgaruvchanlik ro'y berib, o'simlikda biror bir o'zgarish ro'y berdimi, xromosom xususiyatlari o'zgarish ro'y berdimi, bermadimi? Shu maqsadda o'simlikda biz molekulyar genetik, ya'ni xromosom tahlillari shu maqsadda amalga oshirgan. Ikkinchi molekulyar genetik tahlillarni amalga oshirganimiz sababi o'simlikning, ya'ni abiotik, ya'ni stresslarga chidamli genlarini, qaysi stresslarga chidamli geni bor oldindan aniqlash maqsadida biz molekulyar tadqiqotlar amalga oshirganmiz. Vazifada ichida dastlab kirib ketganligi uchun biz vazifaga qo'ya olmadik. Diagrammasini ko'rdingizmi? Diagrammasini ko'rdingizmi? Diagrammasi Karyotiplar aniqlagandan keyin diagrammasini ko'rdingizmi? biz o'tkazamiz. Bular sizniki smешный ekanda, smежный ish. Smежный degani ichida genetikasi ham bor, ekologiyasi ham bor. Genetikasini boshqalar qilgan, shuning uchun aniq javob bera olmadik. Genetikaga oid savollarga. Yana kimda savol bor? Marhamat. Biologiya fanlari doktori Aziz. Mana hozir yuqori savollarda mantiqiy davomida unumchanlik, gullash jarayoni, urug'lash jarayoni, keyin genetikasini deganyapsiz. Mana shularni bir-biriga uzviyligidan qanday xulosa chiqarasiz? Bir-birini nimasi bilan tasdiqlayapti? To'g'ri, shu rahmat ustoz. O'zaro bog'liqligi, uzviyligi o'simlikda birinchi molekulyar kasbdan boshlasak, xromosoma tahlillarini amalga oshirish sababi tur shu Xitoydan kelganda shu o'simlik turimi yoki bu emasligi aniqlangan birinchi. Ya'ni unda O'zbekistonda infrastruktura bo'lganmi boshqa sharoit? yo'q, bizning sharoitimizda oldin ekilgan, lekin izohlanmagan. Keyin biz bu o'simlikni olib Andijonning turli tuproqlarini analiz qilib, uch xil tuproqni yaqin tuproq tanlab olib, shunda dastlab biz ilmiy jihatdan bioekologik xususiyatlar, ya'ni introduksiya sharoitida dastlab bu o'simlikni introduksiya qildik. Ilmiy jihatdan isbot. Demak, O'zbekistonda oldin introduksiya qilinmagan. Siz tomoningizdan birinchi marta urug'dan urug'gacha bo'lgan jarayon kuzatildi. Shunaqa? Demak, asosiy ekilgan va bioekologik xususiyatlar o'rganilgan. İlk bor fitekimyoviy tarkibni qiyosiy tahlil qilib, biologik fol qo'shimcha, ekologik toza biologik fol qo'shimcha ishlab chiqilgan. Hozir bu biologik fol qo'shimcha bat, ya'ni dori-darmon sifatida ko'paytirilmoqda. Urug'lanuvchanligini ko'ryapsiz, rasmlaringizni ham ko'rdik. Metodika bo'yicha nechta urug'da o'rganiladi? Siz rasmingizda 10 ta, adashmasam chashka betrida 10 ta urug' turibdi-da. Bu qaydarsizda to'g'ri. 5 qaytarib yoki 10 qaytarib qilib qo'yganmiz. Mumkinmi? Bunda rasmda gidroprime metodda 100 ta urug'da amalga oshirilgan, 5 qaytarib, 10 qaytaribda qayta qo'yib o'rganganmiz. Xo'p, bir tub o'simlikda nechta gul bor? Bir tub o'simlikda chanchli gullar soni 1272 ta, Andijon bo'yicha. 1245 ta bo'lsa, marhamat qilib, chanchli gullar. 1 million. Gullash jarayoni bir tub o'simlikni hamma gulida yo'q. 10 tub o'simlikda shunaqa. Bir tub o'simlikda 122 ta. 10 qaytaribda shunaqa. Metodika shu. Urug' mahsuldorligi ham xuddi shunday. Urug' mahsuldorlik foizda chiqarganmiz. O'sha 10 bir tub chiqarganmiz.
Ana shu qaytaroqlarda o'rtagidan 10 tup o'simlik talab olingan himoya zona yoki himoya zona o'rtadagi 10 tupdan talab olingan. Meni so'ramoqchi bo'lgan savolim shundan iboratki, o'sha uchta xonada gullashni, urug'lashni, boshqa ko'rsatkichlarni aniqlayapsiz. Andijon tumanidagi ko'rsatkichlar yuqori deyapsiz-da, lekin sababini ochib bermayapsiz. Qanchaga yuqori? Mana hozir aytgan savoldan keyin tuproqqa bog'layapsiz. Domlan savoliga tuproqqa bog'lab turib javob berasiz. Lekin necha foizga yuqoriligi va ana shu necha foizga yuqori bo'lganda uchala joyda farqi va o'sha o'zini vatanida qanday bo'lgan, bunga solishtira olasizmi? O'zini vataniga nisbatan solishtirmadik, lekin Andijon viloyatini ushbu tuproq sharoitida bir-biriga qiyosiy tahlil qilindi. Necha foizga farqi shu? Misol uchun, urug' mahsuldorligini ko'radigan bo'lsak, birinchi tajriba maydoni qolgan tajriba maydoniga nisbatan 5-6% yuqori. Misol uchun, birinchi tajriba maydoni 85% bo'lsa, ikkinchi tajriba 80, uchinchi tajriba maydoni 79 bo'lib, 5-6% ga birinchi tajriba maydoni yuqori bo'lishi. Gullash fazalarida ham, mevalash fazalarida ham, mevani yetilish vaqtlarida ham o'zaro mutanosiblik sodir bo'lgan. Ya'ni birinchi tajriba maydoni yuqoriroq ko'rsatkichda amalga oshgan. Biz endi turli tuproq deb nomlayamiz uchun birinchi tajriba maydonida unumdor, o'rta qumoq, sho'rlanmaganligi uchun o'simlikni o'sishiga tuproq muhim ahamiyatga ega bo'lib, boshqa biologik jarayonlarni tezlashtiradi degan ma'noda birinchi tajriba maydoni yuqori ko'rsatkichga erishiladi izohlaydi. Yani boshqacha berish Aytishingiz kerakda, shunchaga yuqori bo'ldi. Mana bu sabab faqat tuproq. Yo'q, mana sizlarda eshitdik, undan oldin eshitdik, yaxshi javoblar chiqayotgandi. Hozir nimagadir ochib bermayapsiz. Xorij bilan taqqoslash necha foizga amalga oshdi? Mana siz xorijiy tajriba bilan oxirgi fikrlaringizni aytyapsiz. Farqingiz qancha bo'ldi o'sha sizning tajribangizdagi farq? Fitokimyoviy tarkib bo'yicha flavonoidlar, aminokislotalar, vitaminlar, so'liyatlar, oqsil, azot miqdori misol uchun flavonoidlarda 1,2 yoki 0,9% farqlanadi. Xorij bilan juda katta farq chiqmagan. U xorij degani siz o'simlikni vatanini Xitoy, Janubiy Osiyo, Janubiy Afrika, Hindiston kabi o'simliklar Yaponiyada o'stiriladi. Shu davlatlar orqali bir-biriga qiyos tahlil qilamiz. yaxshi. Yana kimda savol bor? Tizimda ishtirok etuvchilar savol bormi? Savollar bormi? Tizimda ishtirok etuvchilar. Men endi taqrizchiman, savol bersam bo'lmasa kerak. Nima? Domla, agar kimda savol bor? Demak, savollar bo'lmasa, yetarli bo'lsa, o'tirib turing. Endi navbatni nimani talabgor ilmiy rahbari Naraliyeva Nasiba Mamadovna. biologiya fanlari doktori professor Naraliyeva Nasibaxon Mamadova. Assalomu alaykum. So'zlashgan kengash raisi va a'zolari. Men To'g'ri Rahmonali o'g'lini dissertatsiya ishi bo'yicha o'zimni fikr mulohazalarimni yozma ravishda taqdim etganman va shu bilan kifoyalanaman. Rahmat, qattiqroq taqrizlar berganda xulosalarini ijobiy. Endi keyingi bosqichga o'tsak, dissertatsiya ishiga ilmiy seminarning xulosalari yetakchi tashkilotning taqrizi dissertatsiya va dissertatsiya avtoritetati bo'yicha ilmiy kengashga kelib tushgan taqrizlar bilan tanishish uchun so'z ilmiy kotibcha Surbek Mirzayev. Talabgor Turg'unov Dilorbek Rahmonali o'g'lining bo'lish nomli ekologiya ixtisosligi bo'yicha biologiya fanlari falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun dissertatsiya va uning avtoriyatiga kelgan takliflar hamda muhokamalar. Andijon davlat qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti ilmiy uslubiy kengashining 2025 yil 24 dekabrdagi 30 sonli yig'ilishida muhokama qilingan.
Taxrizchilar qishloq xo'jaligi fanlari doktori professor Jumaboyev va qishloq biologiya fanlari doktori dotsent Husanova. Ikkala taxrizchi ham taxriz ijobiy, lekin kamchiliklar bilan ko'rsatiladi. O'zbekiston Milliy universiteti huzuridagi mazkur ilmiy kengash, ilmiy seminarda muhokama 2026 yil 19 fevralda muhokama qilingan hamda 48-sonli bayonnoma bilan rasmiylashtirilgan. Taxrizchilar biologiya fanlari doktori professor Xo'janazarov hamda biologiya fanlari doktori dotsent Mahkamovlar. Ikkala taxrizchida ham taxrizlar ijobiy, shu bilan birga kamchiliklar ko'rsatilgan. Yetakchi tashkilot Samarqand davlat universiteti ekologiya va hayot faoliyati xavfsizlik kafedrasining 2026 yil 4-iyunda kengaytirilgan qo'shma yig'ilishda muhokama qilingan. Taxrizchi professor Botirov ijobiy taxriz bergan, shu bilan birgalikda hamda kamchiliklar ko'rsatilgan. Avtoritetga kelgan taxrizlar Qoraqalpoq tabiiy fanlar ilmiy tadqiqot instituti laboratoriya mudiri O'tibrotovadan kelgan taxriz ijobiy. Jizzax davlat pedagogika universiteti kafedrasi mudiri professor Azimovadan kelgan taxriz ijobiy. Xorazm Ma'lum akademiyasi raisi Abdullayevdan taxriz kelgan ijobiy. Samarqand ilmiy tekshirish instituti selektsiya va urug'chilik laboratoriyasi mudiri Ishmurodovadan kelgan qishloq xo'jaligi fanlari falsafa doktori taxriz ijobiy. Botanika instituti molekulyar filogeniya va biografiya laboratoriyasi mudiri biologiya fanlari doktori Yusupovdan kelgan taxriz ijobiy. Farg'ona davlat universiteti dotsenti Yo'ldoshevadan kelgan taxriz ijobiy. Namangan davlat texnika universiteti dotsenti Husanovadan taxriz ijobiy. Andijon davlat universiteti professori Umarovdan kelgan taxriz ijobiy. Biofizika va biokimyo instituti Katalmiy xodimi Rahimovadan kelgan taxriz ijobiy. Qoraqalpog'iston qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti kafedrasi mudiri qishloq xo'jaligi fanlari doktori professor Shamrotovadan kelgan taxriz ijobiy. Innovatsion texnologiyalar universiteti professori Jumamurodovdan kelgan taxriz ijobiy. Nukus davlat pedagogika instituti biologiya kafedrasi professori Ajiyevdan kelgan taxriz ijobiy. Hamda O'zbekiston Milliy pedagogika universiteti biologiya kafedrasi mudiri biologiya fanlari doktori professor Xo'janazarovdan taxriz kelgan ijobiy. Rahmat. Ilmiy kotibga kelgan taxrizlar yuzasidan savollar bormi? Savol bo'lmasa, yetakchi tashkil ko'rsatgan kamchiliklarga javob berish uchun so'z kiraman. Dissertatsiya ishini ko'rib chiqib, unga xolisona ilmiy baho berganligi, qimmatli taklif va tavsiyalar bildirgani uchun Samarqand davlat universiteti qishloq xo'jaligi fanlari doktori professor Botirov Xidir Faziyevich o'z samimiy minnatdorchiligini bildiraman. Ko'rsatilgan kamchiliklarda dissertatsiyada klassik adabiyot manbalari tadqiqot obyekti va ularning o'rganish tarixi yoritishda maqsaddan foydalanilgan bo'lib, ular soha bo'yicha muhim ilmiy manbalar hisoblanadi. Shuningdek, e'tirozda qayd etilgan ayrim manbalar va ularga berilgan havolalar dissertatsiya matnida keltirilgan. Biroq adabiyotlar bilan ishlash va ularni rasmiylashtirish sifatini yana takomillashtirish yuzasidan bildirilgan tavsiyalarni o'rinli deb hisoblaymiz va kelgusi ishlarimizda albatta bu kamchiliklarni inobatga olamiz. Rahmat. Endi so'z dissertatsiya ishi bo'yicha birinchi rasmiy opponent biologiya fanlari doktori professor Rahimova Tashqari. Assalomu alaykum. Hurmatli kengash a'zolari, hurmatli mehmonlar. Umuman O'zbekistonga yangi introdutsion o'simliklarni olib kelish juda katta ahamiyatga ega. Masalan, introdutsion bo'lganda bu albatta istiqbolli. Kelayotganlarning hammasi istiqbolli. Bu dorivor bo'ladimi, yem-xashak bo'ladimi, manzarali bo'ladimi, xolis ekinlarimi, sabzavot ekinlarimi, hammasi bular istiqbolli o'simliklar kiradi. O'shaning uchun istiqbolli o'simliklarni O'zbekistonga olib kelganda albatta boshqa sharoitda birinchi navbatda bioekonomik xususiyatlar o'rganiladi.
Undan keyin boshqalari qo'shiladi. Endi dissertatsiyada juda katta hajmda ish olib borgan, katta hajmda. Masalan, bitta dissertatsiyada bitta o'simlikning hamma tomonlarini o'rganish mumkin emas. Ekologik xususiyatlarni shu o'zini yetadi. Bu juda katta narsa ekologik xususiyatlar. Unga boshqa narsalarni aralashtirish kerak emasda. Undan bir chimdim, bundan bir chimdim qilish kerak emas. O'shaning uchun dissertatsiyaning mavzusiga qarab turib, vazifalarni qo'yib, shu ishni bajarish kerak. Endi bu istiqbolli o'simliklarni O'zbekistonda ko'paytirish uchun bir qancha farmonlar, qarorlar chiqqan. Mana o'rmon xo'jaliklarida, tog'oldi rayonlarida, hattoki cho'l mintaqalarida ham bunday o'simliklarni ko'paytirish kerak degan farmonlar ham chiqqan. Shuning uchun temaning aktualligi to'g'risida hech qanaqa gap yo'q. Men o'zim bu o'simlikni bilmas ekanman, tanimas ekanman. O'shaning uchun menga qiziq bo'ldi, dissertatsiyani bir qancha marotaba men buni o'qib chiqdim o'zim uchun. Keyin Jaloliddin bilan birga ko'p narsalarni, men o'zim tushunmagan narsalarni savol-javob tariqasida men ko'p narsalarni bilib oldim. Dissertant juda yaxshi biladi ishini. Lekin haligi nima deydi, katta narsani qamrab olganligi uchun ayrim narsalarga javob bera olmadi. Endi men agar nima deydi, aktualligimiz to'g'risida gap yo'q, boshqa nimalarga to'xtamaymandagi, yaxshisi boblar to'g'risida qisqacha gapirib bersam. Birinchi bobi ilmiy manbalarning sharhi deyiladi. O'sha chet ellarda bu o'simlik juda yaxshi ekspert qilinar ekan, ayniqsa O'rta Osiyo mamlakatlarida, Xitoyda, Hindistonda, Pokistonda, Bangladeshda, xulosqadan chet davlatlarda bu juda yaxshi oziq-ovqat o'simlik hisoblanar ekan. O'sha chet davlatning olimlarining qilgan ishini juda yaxshi tahlil qilib bergan. Endi O'zbekistonda bitta o'sha Buxoroda qilgan ishni ko'rsatgan, atak asosan chet davlatlarda bu ishlar yaxshi qilingan ekan. Ikkinchi bobida mana 3 ta tajriba maydoni qo'ygan, Andijon, Paxtabod, Marhamat rayonlarida. Demak, o'sha 3 ta joyda, 3 ta tajriba joyida parallel ish olishning o'zi bu ham juda katta gap. 3 ta joyda. Obyekt metodikasi beriladi. Undan keyingi bobi, masalan, introduksiya sharoitida mamlakatga Xarantiyaning ekologik xususiyatlari juda katta bob. Juda katta bob. U yana 6 ta bo'limdan iborat. O'shani 6 ta bo'lim qilmasdan 4 ta bo'lim qilsa, shu bo'lim qilsa, juda katta bob. Qayta o'qib zo'rg'aman nima qildim. Juda katta bob. Endi buni birinchi bobida o'sha urug' o'rganligiga mana hozir eshitdilar, juda katta ahamiyat bergan. Ko'p tajribalar qo'ygan urug' o'rganligidan. Dala sharoitida, laboratoriya sharoitida uning ta'siri, buning ta'siri, haligi har xil temperatura, sho'rlanish deymiz, haligi xulosqaram postini haligi yarim holda, afildan holda tajriba qilgan, postini butunlay olib tashlab tajriba qilgan. Shu tajribalar, urug' to'g'risida tajribalar baribir yaxshi narsa deb o'ylayman. Chunki urug' unutganligini oshirish uchun harakat qilgan. O'shaning uchun o'simlikning latent davri yaxshi o'rganilgan. Endi kamchilik albatta har bir narsada bo'laveradi, lekin umumiy olib qaraganda latent davri juda yaxshi ishlab chiqqan. 3 xil sharoitda bu oson emas. Undan keyingisi, men endi haligi antagonizmni sal bo'lgan uchun, o'zim shu sohada bo'lgan uchun antagonizmga ko'proq e'tibor berdim. Undan keyin virginal davr. Virginal davri ham har bir bosqichlari 3 ta tajriba maydonida juda yaxshi yozib bergan. Eng oxirida o'sha haroratning ta'siri, boshqa ekologik omillarning ta'siridan tashqari продолжительность vegetatsiya degan narsa bor. Vegetatsiya davomiyligi, har bir fazalaring davomiyligi. Bular juda yaxshi yozib bergan va kerakli bo'lgan nisbat haroratlarning yig'indisi har bir fazalarga berilgan. O'sha latent bilan virginal davri juda yaxshi yozib berilgan. Undan keyingi bo'limi mavsumiy rivojlanish fenospektri deyiladi. Fenospektri ham ushbu sharoitda yaxshi yoritib berilgan. Bir-birlaridan farqi, necha kun oldin, har qaysi fazalar necha kun keyin, bular hammasi batafsil berilgan. Undan keyingi bo'limlar endi bu. Potensial va real o'rin mahsulotligi deyiladi. Bu ham yoritib berilgan. Qancha prosentga bir-biridan maydonlar bir-biridan farq qilinadi. Va introduksion baholash. Endi bularning hammasini maydalab bo'lib qilib tashlash kerak emas edi. Introduksion baholashning o'zi oxirgi bobga ketadigan narsa. U 3-bobga olib kelib bergan. Baholash imtihonda tutilgan bahoni eng oxirida qo'yasiz. Bu yerda 3-bobda baholash ketib qolgan. Shuning uchun
bu baholash o'zi hamma yo'q to'rt qatoy bo'ladigan narsa, uni alohida harakat bilan ajratish shart emas. Endi mana 4-chi introduksiya sharoitida o'simlikning genetik molekulyar tahlili. Endi men tushunishimcha bu yerda 12 xil o'zlaring aytdi, tolerant genlar mavjudligi aniqlangan. Buni nimaga kerakligi bor, nimaga foydasi borligiga o'zlari javob berdilar. Keyingi bobi yer usti va yer osti organlarining fitoximiyviy tarkibi, albatta o'simlik dorilar bo'lganligi uchun harakat qilanki, hali urug'ining, po'stining, ildizining nima deydi, fitokimyoviy tarkiblar va ulardagi bo'lgan o'sha dorivorlik komponentlari chuqur tahlil qilingan. Endi shu bilan birgalikda endi albatta ishda qancha nimalar bo'ladi, hali men o'zim so'rab qoniqarli javoblarni olganman. 9 banddan iborat xulosalar bayon etilgan. Endi shu bilan birgalikda bu endi hozir baribir avtoshlar chiqqan, bu narsalarni to'g'rilab bo'lmaydi. Men shuning uchun ayrim takliflarim bor dedim. Keyingi ishlarda inovatga olinish, shu o'tirganlarga bu foydali bo'ladi deb o'ylayman. Jaloliddinga emas. Sutkalik gullash biologiyasi. Bu kichkinagina narsa degan bilan sutkalik gullash biologiyasi bo'lmaydi. Sutkalik gullash dinamikasi. Har bir narsani to'g'ri yozish kerak. Endi Jaloliddindan keyin agar bitta dissertatsiya davom ettiradigan bo'lsa, gullash qanaqa ekan deydi, dissertatsiyani ochakda u ham shunaqa ketaveradi. Gullash biologiyasi. Biologiya bu katta narsa. Gullash biridan biri shunaqa ekan deb ketaveradi. O'shaning uchun dissertatsiyani yozgan paytda doimo to'g'ri nima qilish kerak. Gullash biologiyasi emas, sutkalik gullash dinamikasi. Undan keyin tajriba maydoni qancha, masalan, gektar demakku qancha maydonda olib borilgan. Buni 3 ta tajriba maydonini ko'rsatish kerak edi. Masalan, 20 ga 20, 30 ga 30, 50 ga 50 maydonda olib borildi deb. Bu narsa dissertatsiyada men ko'rmadim. Undan keyingisi dissertatsiya avtoritetda fenospektr. Fenospektrda masalan aprel oylarida bunchalash fazasi aprel oyi deyilgan, lekin fenospektrga qaraganda aprelga to'g'ri kelmaydi. Menimcha ana bu kompyuterda ishlayotgan paytda fenospektrni ishlayotgan paytda sig'ib ketaveradi yoqqa-yoqqa. Shunga e'tibor berish kerak. Kompyuter qilinadi bu narsalar hammasi. Demak, o'sha aytgan chislo dissertatsiyada aytgan chislo bilan fenospektrdagi chislo bir-biriga to'g'ri kelmaydi. 15-20 kunga farq qiladi. Bunga e'tibor berish kerak albatta. Kompyuterga ishonib qo'yish kerak emas. Kompyuterni ham o'zingiz boshqarasiz. Undan keyingisi hamma joyda shoh o'tishgan. O'zi 1 yillik o'simlik bo'lsa, shoh deyish noto'g'ri. O'qatlar boshdan navda deyishga o'rganinglar. 1 yillik o'simlikni u birinchi navda chiqaradi. Shoh chiqarmaydi. U endi baribir kichkina narsa bo'lib ko'rinyapti sizlarga, lekin katta xato. Navda degashni o'rganinglar. Undan keyin hozir mana aytdim. Belalifning 5 ballik shkalasi bilan dedi. Belalifning 5 ballik shkalasi bordir. Lekin men uni ko'rmaganman o'zim, lekin men bilgan shkala 10 ballik shkala. 76-yilda. Endi 5 ballik shkalani beradigan bo'lsa, yilni ham yozish kerak-da. Men bilmayman-ku 5 ballikni. Baribir adabiyotlar sharhida yozish kerak edi. Mana bu yildagi degan gap yo'q-da. 76-yilga adabiyotlar nimasi berilgan, ro'yxati berilgan 76. 76dagini men yoddan bilaman. Chunki 20 yildan beri bizlar Belalifning shkalasini ishlaymiz. 76-yilgisi 10 ballik shkala. Keyin bular bilan o'tirib o'sha 10 ballik shkalani ko'rsatib, men oldim. 10 ballik shkalada bularning o'simligi 7 ball to'pladi. Baribir introduksiya muvaffaqiyatli bo'lgan. 7 balligi zo'r. 10 ballik deyman. Endi bular aytgan shkalada 5 ball degan. 5 balldan 3 ball ol. Bu ham yaxshi. Baribir Alixo'ja Xo'jali xullas kalam bitta nimani tushunmovchilik ketgan 10 ballik shkala qilish kerak. Undan keyingisi antagonist davrlar o'zining vatanida qanaqa? Men shuni rosa yaxshi ko'raman, hammaga aytaman. Bu yerda o'zining vatanini solishtiringlar. Shu antagonist bosqichlari yoki urug' hosil qilishi, gullashi, mevalashi, ildizi, xullas kalam vegetatsiya davomligi.
ularning hammasini o'zini vatani bilan solishtirsa qancha farq bor ekanligini biz ko'ramizdagi o'sha antagonist to'g'risida qanchalik boy ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Endi fitokimyoviy tarkibi bo'yicha solishtirgan boshqa davlatlar bilan. Lekin antagonist asosiy narsa sizda o'sha biologik xususiyatlarini solishtirmagansiz. Mana Pokistonda, Hindistonda, Xitoyda qilingan o'shalarni solishtirish kerak edi. Bundan keyin yana bir narsani aytaman men. Mana mevasini birinchi marta ko'rib turishim. Bir tubda nechta meva hosilda. Eng oxirgi narsa, eng oxirgi yaxshi narsa shunga yetib keldik. Bir tubi nechta meva beradi? Bir tubi palak deydimi? Palak. Bir tub palak nechta meva beradi? Uning og'irligi qancha? 10 kilogrammi, 20 kilogrammi, 50 kilogrammi va gektarga hisoblaganda necha sentner hosil olish mumkin? Eng to'g'ri joy mana shu. Siz o'sha hosildorlikni bermagansizlar. Nimaga bermagansizlar? Bu yerda shuncha ishlarni qilib turibsizlar-da, oxiriga borganda hosildorlik yo'q. O'sha uchun bu keyingi ishlaringizda e'tibor olasiz. Nechta meva hosil qiladi? Gektarga qancha sentnerni tashkil etadi? Keyingi nimada tajriba maydonlarida u endi hammaga ma'lum narsa, men yana bir bundan charchamayman, qayta gapiraveraman. Hech qachon bitta sifr bermaylar. Mana gullashib 90 kun davom etadi. Qanaqa 90 kun? 90-95 deylar, masalan 85-90 deylar. O'simlikka siz komanda bera olmaysiz, shu kun to'xta, gullashdan to'xta deya olmaysiz. U gullash jarayoni davom etaveradi. 5-10 kun ichida davom etaveradi. Gullash tamom bo'laveradi, boshqalar yana sekin bu oraliq 10 kunda, 5 kunda, 2 kunda ham tamom bo'lishi mumkin. O'shaning uchun 100% bir kunda gullash tamom bo'lmaydi. O'shaning uchun sifrani doim 2 marta beradilar. 85 ni kamaytirib, 85-90 desak, bu keyingi ishlarga bularning hammasi. Bitta sifrdan qochinglar. Keyin endi bitta yanglishib ketgan sinir davri ham o'rganildi degan. Endi o'smirlar antagonizmda sinir davriga ham bo'linadi demoqchi bo'lganman, o'qidimda tekstni. Sinir davriga ham bo'linadi demoqchi bo'lgan bular. Lekin keyin e'tibor bermagan. Bu yerda sinir davri ham o'rganildi deb ketgan. Sinir davri bo'lmaydi bu yerda. Generativ bilan tamom bo'ladi. Shunga ham e'tibor bergan. Sinir u ko'pchiliklarga xos narsa. Endi men bu yerda bo'lsam, даже antagonizmni ham o'rganmasdim. O'sish rivojlanishning o'zi yetarli. Bir yillik o'simliklarga. Butun fazalarni ko'rasiz. Yana o'sish rivojlanishi, yana antagonizm 2 marta takrorlanadilar bu narsalar. Undan keyin buni aytdim, shu boisni bitta sonda berish kerak, sinir davri bo'ladi. Men ko'rayotgan kamchiliklarim shu edi. Kamchilik taklif keyin ishlaringizda. Endi men bu yerda xulosa qilib aytmoqchi bo'laman, ish umuman yaxshi ravonda yozilgan. Tushunarli, katta ish qilingan, insonning mehnatini men doim qadrlayman. Uchta tajriba maydonida bitta o'smir bo'lsa ham boshdan oxirigacha hamma jarayonlarni ko'rgan, lekin mana Karim Safarovich zamechaniya qildi. Boshqa ortiqcha narsalarni olmanglar. Oldinglarmi, uni oxiriga yetkazish kerak. Oxirgi mandaqa o'rta yo'lda qolib ketmaslik kerak. Masalan, penlarga men uncha ahamiyat bermadim, xromosomalarga. O'sish uchun ortiqcha o'sha antagonist, mavsum davomida o'sish rivojlanishi, dorilar bo'lgancha fitokimyoviy tarkibi. Mana shular o'zi yetadi. O'simligingiz birinchi yilda gulladimi? Meva qildimi? Hosildorlik bo'ldimi? Siz bu muvaffaqiyatga erishdingiz. Introduksion muvaffaqiyati sizda bor. Shuni o'zi yetadi. Demak, xulosa qilib aytgan paytda men shuni aytamanki, bitta ekologik sharoitida bu biologik xususiyatlar yaxshi o'rganilgan, bir-biriga solishtirilgan, bir-biridan farqli ham ko'rsatilgan. Bu yerda bular aytmadi buni. Bu uchastkada shuncha kun oldin gullaydi, shuncha kun keyin mevalaydi. Hammasi yozdim. Chunki men o'simlikka qiziq qayta o'qib chiqqanman. Xulosa qilib aytganda, Turgenev Jaloliddin Rahmonali o'g'lining introduktsiya sharoitida romantika Xarantiya turining bekalab xususiyatlari mavzusidagi biologiya fanlari bo'yicha tayyorlangan dissertatsiya ishi dolzarbligi, ilmiy uslubiy saviyasida nazariy va amaliy ahamiyati bilan olingan natijalarini yangilagi bilan Oliy assotsiatsiya komissiyasining 03.0010 ekologiya bo'yicha qo'yilgan talablarga javob beradi va uning muallifi falsafa doktori ilmiy darajasini olishga loyiq deb hisoblayman. O'rtaqa juda katta ish bajaradi. Ushbu sharoitda bu oson emas. O'shamiz
Ben to'liq qo'llab-quvvatlayman. Endi albatta kamchiliklar bo'ladi. Bo'ladi kamchiliklar. Ben ko'rsatgan kamchiliklar lekin hammasi keyingi ishlarda e'tiborga olish kerak. Rahmat. Sizga ham katta rahmat. Birinchi rasmiy opponentni ko'rsatgan kamchilik va takliflarga javob berish uchun so'z taraqqiyot qilindi. Avvalo dissertatsiya ishimni hamda tadqiqotlarni sinchkovlik bilan o'rganib, ilmiy jihatdan chuqur tahlil qilganliklari, qimmatli vaqtlarni ayamay mazmunli taqriz va xulosalar tayyorlagan uchun hurmatli Rahim va Tashqanim Tuymuhammedovaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Shuningdek, tadqiqot ishimning ilmiy saviyasini yanada oshirishga qaratilgan barcha taklif, tavsiya va mulohazalar uchun alohida tashakkur aytaman. Endi birinchi taklif yoki e'tiroz bo'yicha ustoz ko'rsatgan gullash biologiyasi, gullash dinamikasi terminlarini qo'llash yuzasidan bildirilgan fikr o'rnli deb hisoblaymiz. Tadqiqot asosan gullash jarayonining vaqt bo'yicha o'zgarishlari, davomiyligi, fenolayik xususiyatlari o'rganilganligi sababli gullash fazalar atamasini qo'llash maqsadga muvofiq deb izohladik. Tajriba maydonida o'lchamlariga oid ma'lumotlar esa 2020 tavsiyanomamizda o'z aksini topgan. Birlik o'simliklarda shoxlanish atamasi o'rniga nodonlanish atamasidan foydalanish haqidagi tavsiyangiz keyingi ishlarimizda albatta inobatga olamiz. Ikkinchi e'tiroz tavsiyangiz bo'yicha Bilal 1976-yilda 13 balli shkalasi bilan ustoz bilan o'tirib vaqtini ayamasdan menga ko'rsatib, kitoblardan ko'rsatib, ya'ni qaysi necha ball, qaysi hududda necha ball bo'lishini olib 7 ball shkalasi bilan birga amalga oshirdik. Lekin bizni tajribamizda 1983-yilda Belarovning 5 ball shkalasidan bizda 3 ball shkala yig'ilgan. Lekin ustoz aytgan 13 ball shkala ham juda zo'r, yaxshi natija berib 7 ball shkala bilan izohladik. Ustozga rahmat. Uchinchi e'tiroz taklif bo'yicha Momordika Xalandiyani Antanez davrlari boshqa mamlakatda olingan natijalar bilan yanada keyinroq taqqoslash yuzasidan berilgan tavsiyasi ilmiy jihatdan ahamiyatli hisoblanadi. Haqiqatda dissertatsiyada fizik-kimyo tarkibini qiyosiy tahliliga alohida e'tibor qaratilgan bo'lsa-da, antigenetik rivojlanish ko'rsatkichlari xorijiy tadqiqotlar bilan solishtirish keyingi ilmiy ishlarimizda yanada kengaytiramiz. Hosildorlikka oid ma'lumotlar, tajriba kuzatuvlarida qayd etilgan ma'lumotlar tavsiyanoma ishlaganmiz, tavsiyanomada o'z bayon etilgan. To'rtinchi e'tiroz kamchilik tavsiya bo'yicha ustoz ta'kidlagandek, gullash jarayoni biologik jihatdan ma'lum vaqt oralig'ida kechadi va bitta bir kun bilan chegaralanmaydi. Shu sababli ushbu ko'rsatkichlarni ifodalashda davomiy oraliqni keltirish maqsadga muvofiq bo'lib, gullash fazasini davomiylikni ifodalashda o'rtacha qiymatlardan foydalanish. Mazkur tavsiyalaringizni keyingi ishlarimizda albatta inobatga olamiz. Ustozga rahmat. Javob qoniqarlimi? Rahmat sizga yana bir bor. Endi so'z dissertatsiya ishi bo'yicha ikkinchi rasmiy opponent biologiya fanlari doktori professor Mahkam Turobjon Husanboyevichga. Marhamat, Turobjon. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, yana bir bor. Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti tadqiqotchisi Turg'unov Jaloliddin Rahmonali o'g'lining integratsiya sharoitida Momordika Xarantiya turining bioekologik xususiyatlari mavzusidagi demak PhD ilmiy darajasini olish uchun taqdim etilgan dissertatsiya vaqtiga o'zimda taqrizimda demak berganman barcha talablar bo'yicha. Qisqaroq qilmoqchiman, chunki birinchi opponentimiz hurmatli ustozimiz Toshxon opa Rahimova juda ham chiroyli batafsil taqrizini havola qilganligi uchun men Jaloliddinni ishiga haqiqatdan ham Toshxon opadek yuqori baho beraman. Tadqiqotchini o'zi yuqori ilmiy demak bilimlarni yaxshi bilimlarni o'zlashtirgan, o'simlikni juda ham yaxshi o'rgangan, tadqiq qilgan, katta miqdordagi, katta masshtabdagi ishni amalga oshirgan. Shu bilan hozir to'xtab qolmasdan Jaloliddin men bilan bog'lanib, ana shu turni o'simlikni, turkumni yana ikkita turini olib kelishimni bu yoqdan iltimos qildi. Kelajakdagi ishlarda xudo xolasa demak buni ishini kengaytirmoqchi. To'xtalib o'tadigan bitta jihatim ishni demak dolzarbligi haqida aytmoqdaman. Ko'pchilik ishni bajaradi, lekin oxirigacha amaliyotga tatbiq etishgacha ulgurmaydi.
Jaloliddin ishida hammamiz ko'rib turganimizdek, nafaqat bioekologik xususiyatlarni o'rgangan, balki ushbu o'simlikni demak farmakologik nuqtai nazardan ham statyalar bilan chiqarib, ana shu o'simlikni tatbiq etish, amaliyotga tatbiq etish, ya'ni biologik faol qo'shimchaga patentiga ham topshirib qo'yganligi, ushbu o'simlik turini O'zbekiston sharoitida yuqori fitokimyoviy tarkibi farmatsevtlarimiz uchun, demak ushbu sohada ishlayotgan xodimlar uchun yuqori sifatli xomashyo bilan ta'minlash, xomashyoni olish imkoniyatini bergan. Demak, qolganlar ichida ham xuddi shunday amaliyotgacha tatbiq etish natijalarini ko'rsak, demak xursand bo'lardik. Endi ishda o'ziga keladigan bo'lsak, ishda dissertatsiya ishi tarkibi kirish 5 ta bob, xulosa, foydalangan ro'yxati, ilovalardan iborat. Dissertatsiya hajmi demak talab bo'yicha 120 betdan oshmagan, 117 betni tashkil etadi. Xo'p, muammoni o'rganilganlik darajasi haqiqatan ham xorijiy adabiyotlar juda ham yaxshi tahlil qilib bergan. O'zbekiston florasida ushbu turimiz introdutsion bo'lganligi sababli ham balkim O'zbekiston hududida o'rganishlar kam, faqat aytib o'tilganidek eshitilyaptimi? Menga telefon bo'lib qoldi, hozir uzilib qolmadim. Eshitilyapti. Demak, O'zbekiston sharoitida introdutsion tur bo'lganligi sababli bunda ma'lumotlar kam. Demak, bu ham ushbu o'simlikni, demak, dolzarbligini, o'rganish talabi mavjudligini ko'rsatib beradi. Xullas, taqrizimda kirish qismi boshqa barcha boblar bo'yicha batafsil bayon etilgan. Ruxsatinglar bilan kamchiliklar qismiga o'tsam. Dissertatsiya ishida erishilgan muhim natijalar va yutuqlar bilan bir qatorda quyidagi ayrim kamchiliklar va demak kamchiliklar topildi va tavsiyalar taklif etildi. Jumladan, birinchisi, tadqiqotda mamortika xarantiya turi Xitoy Xalq Respublikasidan introduksiya qilinib, O'zbekiston sharoitida muvaffaqiyatli yetishtirilgan va ko'paytirilganligi bayon etilgan. Biroq, tadqiqotning ilmiy qiymatini yanada oshirish maqsadida, buni Toshxon opam aytib o'tdi. Tadqiqotning ilmiy qiymatini yanada oshirish maqsadida mazkur turning O'zbekiston va Xitoyning madaniy sharoitlarida o'suvchi, demak, ekil plantatsiyalarida morfobiologik, ekofiziologik va biokimyo xususiyatlarini qiyosiy tahlil qilish maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bunday yondashuv turning interaksiya jarayonida tashqi muhit omillariga moslashish mexanizmlari, fenotipga o'zgaruvchanlik va adaptiv imkoniyatlarni yanada chuqurroq baholash imkoniyatini bergan bo'lardi. Ikkinchisi, dissertatsiyada keltirilgan ayrim rasm, fotosuratlar, diagrammalarning masshtablari hamda grafik sifati bir xil darajada emasligi kuzatildi. Endi ayrim joylarda to'g'ri sifatsiz rasmlar ham borligi. Ilmiy natijalarning vizual qabul qilinishi va taqdim etilish sifatini oshirish maqsadida barcha illyustrativ materiallarni yagona standart asosida rasmlashtirish, ularning aniqligi va tasvir sifatini yaxshilanganda maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar edi. Tadqiqot natijalariga ko'ra iqlim ko'rsatkichlari, ya'ni harorat rejimi, yog'ingarchilik miqdori va boshqa abiotik omillar o'zaro yaqin bo'lgan tajriba maydonlarida ham o'simlikning eshitilyaptimi? O'simlikning bioekologik ko'rsatkichlarida muayyan farqlar kuzatilgan. Mazkur holatga tuproqning agrokimyo xususiyatlari, namlik rejimi, mikroiqlim omillari, fotoperiodik sharoitlar yoki genotip muhit o'zaro ta'siri nuqtai nazardan kengroq izoh berilganda tadqiqotning ilmiy ahamiyati yanada ortgan bo'lardi. To'rtinchisi, dissertatsiyada keltirilgan ayrim jadvallar, grafiklar va rasmlarda tajriba hamda fenologik kuzatuvlar o'tkazilgan aniq sana va muddatlarning ko'rsatilmaganligi kuzatiladi. Kuzatuv davrlarini va o'lchovlar amalga oshirilgan vaqt oraliqlarini aniq keltirish, olingan natijalarning ilmiy asoslanganligi, takrorlanuvchanligi va ishonchliligini yanada oshirgan bo'lar edi. Beshinchisi, tadqiqotda olingan ma'lumotlarning statistik tahlili yetarli darajada amalga oshirilgan bo'lsa-da, ayrim ko'rsatkichlar bo'yicha dispersion tahlil, ishonch intervallari va variatsiya koeffitsentlari kabi qo'shimcha statistik mezonlarni keltirish natijalarning ilmiy ishonchliligini mustahkamlar edi. Va oxirgi kamchilik, oltinchisi, dissertatsiyada iqlim omillari va o'simlikning ekofiziologik ko'rsatkichlar o'rtasidagi bog'liqliklar tahlil qilingan. Biroq ushbu munosabatlarni korrelatsion regression modellar orqali yanada chuqurroq asoslash
hamda prognoz baholar berish tadqiqotning nazariy va amaliy ahamiyatini ko'targan bo'lar edi. Tadqiqot ishi yuzasidan yuqorida ko'rsatilgan kamchiliklar dissertatsiya ishining yuqori ilmiy saviyasini va amaliy ahamiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi, bartaraf etish faqat sifat saviyasini oshirgan bo'lardi. Xo'p, dissertatsiya ishining tahlili asosida ta'kidlash joizki, tadqiqotchi tomonidan Mamordika Xarantiyaning Andijon viloyati sharoitida, turli sharoitida yuqori darajada moslashishi, barqaror o'sib rivojlanishi hamda qimmatli dorivor va oziq-ovqatbop o'simlik xususiyatlariga ega ekanligi aniqlangan. Olingan natijalar ushbu turni hududning turli tuproq sharoitlariga keng miqyosda yetishtirish va amaliyotga joriy etish istiqbolli ekanligini ko'rsatgan. Umuman olganda, Turg'unov Jaloliddin Rahmonali o'g'lining integratsiya sharoitida Mamordika Xarantiya turining bioekologik xususiyatlari mavzusidagi 030010 ekologiya ixtisosligi bo'yicha biologiya fanlari falsafa doktori PhD darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishi o'zining dolzarbligi, ilmiy uslubiy saviyasi, ilmiy yangiligi, nazariy va amaliy ahamiyati, olingan natijalarning yangiligi jihatdan O'zbekiston Respublikasi Oliy Attestatsiya komissiyasining falsafa fanlari doktor ilmiy darajasini olish uchun qo'yilgan talablarga to'liq javob beradi. Muallifni 030010 ekologiya ixtisosligi bo'yicha biologiya fanlari falsafa doktori PhD ilmiy darajasini olishga loyiq deb hisoblayman. E'tiboringlar uchun rahmat. Sizga ham katta rahmat, Turobjon Husanboyevich. Demak, ikkinchi rasmiy opponentni ko'rsatgan kamchilik va takliflariga javob berish uchun so'z talabgor Dissertatsiya ishini va tafsilatini ko'proqligicha o'rganib, ularga xolisona ilmiy baho berganlari, tadqiqot natijalarini chuqur tahlil qilganlari hamda qimmatli taklif va tavsiyalarni bildirganligi uchun hurmatli biologiya fanlari doktori Mahkam Turobjon Husanboyevichga o'z samimiy minnatdorchiligimni bildiraman. E'tiroz takliflar bo'yicha, birinchi e'tiroz bo'yicha tadqiqotda o'simlikning O'zbekiston sharoitida bioekologik, morfologik, fitokimyo xususiyatlarini aniqlash asosiy maqsad sifatida belgilangan. Shu sababli tadqiqot mahalliy sharoitlarda olib borildi. O'zbekiston va Xitoy populyatsiyalarining qiyosiy tahlili turning adaptiv imkoniyatlarini yana chuqurroq o'rganishga xizmat qilishi mumkinligi haqida fikrlar o'rinli bo'lib, ushbu yo'nalishdagi tadqiqotlarni kelgusi ishlarimizda rejalashtiramiz. Ikkinchi e'tiroz bo'yicha dissertatsiyada keltirilgan ayrim rasm, fotosurat va diagramma turli yillarda hamda turli texnik vositalar yordamida tayyorlanganligi sababli ularning sifati va masshtablarida ayrim farqlar kuzatilgan. Buni ham keyingi ishlarimizda albatta inobatga olamiz. Uchinchi e'tiroz bo'yicha, opponent tomonidan bildirilgan fikr uchun minnatdorchilik bildiramiz. Tadqiqot maydonlarida kuzatilgan bioekologik farqlar, iqlim omillari bilan bir qatori tuproqning agrokimyoviy tarkibi, namlik, rejim va boshqa ekologik omillarning birgalikda ta'siri bilan bog'liq deb hisoblanadi. Mazkur dissertatsiyada ushbu omillarning asosiy ko'rsatkichlari tahlil qilingan. Ularning o'zaro ta'sir mexanizmlarini yanada chuqurroq o'rganish va keyingi ilmiy tadqiqotlarimizda muhim yo'nalishlardan biri bo'lib, ushbu tavsiya kelgusi ishlarimizda albatta inobatga olamiz. To'rtinchi e'tiroz bo'yicha tadqiqot davomida fenologik kuzatuvlar vegetatsiya davrining barcha bosqichlarida muntazam ravishda olib borilgan. Ayrim jadval rasmlarda kuzatuv sanalari to'liq aks ettirilmaganligi texnik xarakterga ega bo'lib, texnik xato hisoblanib, ya'ni appelyatsiya ushbu tavsiya asosli deb hisoblaymiz. Keyingi ishlarimizda albatta kuzatuv o'lchovlari sanalarini batafsilroq qo'yishga harakat qilamiz. Beshinchi e'tiroz bo'yicha dissertatsiyada olingan ma'lumotlarga matematik, statik ishlov berilgan va natijalarning ishonchligi aniqlangan. Shu bilan birga ishonchli interval hamda variatsiya koeffitsentlari kabi qo'shimcha statik mezonlardan foydalanish natijalari yanada mukammalroq talqin qilish imkoni berish haqida fikrga qo'shilamiz. Mazkur tavsiya kelgusida ilmiy tadqiqotlarimizda albatta inobatga olamiz. Oltinchi e'tiroz bo'yicha tadqiqotda iqlim omillari bilan o'simlikning ayrim bioekologik va ekofiziologik ko'rsatkichlari o'rtasidagi bog'liqliklar tahlil qilingan. Biroq korrelatsion regression model asosida prognoz baholarini amalga oshirish tadqiqotning vazifalarida belgilanmagan. Lekin ko'rsatilgan tavsiya juda o'rinli hisoblanib, dissertatsiya ishini nazariy va amaliy ahamiyatini yanada oshirishga xizmat qiladi. Ushbu tavsiyani kelgusi ilmiy tadqiqotlarimizda albatta inobatga olamiz. Rahmat. Turobjon Husanboyevich, javob qoniqarlimi? Javob qoniqarli, rahmat. Sizga ham yana bir bor rahmat.
Ruxsatingiz bilan dissertatsiya ishini muhokamasiga o'tamiz. Ish yuzasidan so'zga chiquvchilar bor. Kim boshlab beradi? Yana o'zingiz. Ikkita rasmiy abonentni mas'uliyat kamchiliklari, ko'rsatgan kamchiliklari va holda o'zim faqat tayyorlikni xulosa qismidagi fikrlarimni aytsam. Birinchi xulosa bo'yicha juda katta hajmdagi adabiyotlarda laboratoriya unumchanligi katta bo'ladi. Dala unumchanligi laboratoriya unumchanligiga nisbatan 10-15% kam bo'ladi. Buni nima deydi? Zолотое правило физиологов. Уже 100 yildan oshiq Nikolayev, Shahov, Gengel, Shevekov va boshqalar ishlagan. Zasug'a bo'yicha, zasaneniya bo'yicha va hokazo. Shuning uchun buni e'tiborga oling, sababi sizda laboratoriya sharoitida 77%, dala sharoitida 93%. Juda noto'g'ri. Ava bo'lmang. Bu mani fikrim. Keyin ayrim nimalar, jumlalar rus tilida biri ikkinchisini inkor qiladi. Uchinchi xulosani o'qiyman. Vegetaционный период составляет 7-8 месяцев. Общая продолжительность вегетационного периода составила 200-215 дней. Vegetaционный период bilan общая продолжительность вегетационного периода farqi bormi yo yo'qmi? Farqi yo'q. Bir xil narsa. Bitta narsa. Bir narsa. Ikki xil sevara turibdi. 7-8 oy. Ham 200-215 kun. Vegetatsionni periood bir xil bo'lishi. Ya 7 oy, Keyin serologik tadqiqotlaringizda nimani xromosomani sonini karyotipni sanagansiz. 22 ta xromosomadan iborat. Bu sizgacha ma'lum bo'lganmi yo sizni ma'lumotingizmi? Google-ga chiqarib qo'yibsiz. Двойный набор состоит из 22 хромосом, что является типичным для вашего объекта. Bu sizni dandangiz emasku. Bizni olib kelib ish bo'lganda siz shunaqa chiqqan. Ayol bilan bir xil chiqqan. Shunaqa chiqqan deb yozishlik mumkin. Keyingisi в образцах было выделено 12 толерантных генов. Толерантlik degani nima degani? Mustaqil. Mustaqil emas. Chidamli degani. Tolerant. Biz abonentda ikkalari ham aytdi, genetikaga yondashmang, majburlar nima deb, moda emas. Masalan, yaxshi kiyingan, lekin shlyapasi boshqacharoq. Tushmayapti kiygan kiyimiga. Bu yerda ham xuddi shunaqa molekulyar genetik tadqiqotlaringiz ishingizga foyda o'rniga zarar, ziyon yetkazyapti, meni fikrimcha. Keyin aytyapsiz, sovuqqa chidamli, temperaturaga chidamli, qaysi biri to'g'ri? Temperatura issiqlikka chidamli bor, yarmisi sovuqqa chidamlilik bor. Keyin sho'rlanishga chidamlilik, засоление, устойчивость к засухе и засолению. Bu qo'shma chidamlilik. Keyin genetik adaptatsiya, обеспечивающая устойчивость к множественным стрессам. Siz qilganingiz birorta damingiz, masalan, mana bu xulosangizni tasdiqiga ko'rsatilmaydi. Nazariy xulosa chiqarib qo'yibsiz. Qolgan ma'lumotlaringiz, masalan, nimani ko'pchilik stresslarga chidamlilikni belgilab bermaydi. Aslida 7-chi xulosangiz xuddi shunaqa. Keyingisi tip flavonoidov. Vid deyiladi. Tur. Tip emas. Tip aminokislot. Tip oligasa monosakkaridni komponenti. Qayerda o'qigansiz? Na Akmal kitobida, na Qo'chqarovda, na aytaylik Qoraqulovning biokimiya dasturlarida bunaqa tip ishlatilmaydi. Xil degan tushuncha ishlatiladi. Vid. Mani fikrim juda ko'p nima dedi ish qilgansiz, qilganda boyagiday hammasini boshini bitta asosiy konsepsiyaga olib kelishga qiynalgansiz. Shundan keyin
qanaqadir ishingiz to'ntavroq ko'rinyapti. Adam juda katta Turobjon ham aytdi, nima Tashonoboy ham aytdi, ishni mukammal qilishga harakat qilgansiz. Boshlanishidan beekologik hususiyatlardan tortib to olingan natijalarni amaliyotga joriy qilishgacha katta uzoq yo'lni bosib o'tgansiz. Yaxshi ma'lumotlar olingan. Lekin quchog'ingizga sig'magan narsani quchoqlashga harakat qilmang. Chunki ularni nima deydi, tili boshqa. Xuddi ingliz tilida gapirganday molekulyar biologlarniki. Siz ikkita uchta so'zni o'rganib olib, molekulyar biolog bo'lmoqchisiz. Bo'lolmaysiz. Primerlari bor, PCR diagnostikasi bor va hokazo. Nima dedi, aytgan fikrlarga qo'shilaman, ishni qo'llab-quvvatlayman. Bu aytgan kamchiliklar va nimalar ko'rsatgan ko'rsatmalar keyingi ishlaringizda inobatga olasiz deb ishonch bildiraman. Sizga, domlangizga ham omad. Rahmat. Sizga ham katta rahmat, Karim Safarovich, yaxshi tilaklar uchun, bildirgan fikrlar uchun. Yana so'zga chiquvchilar bormi? Marhamat, professor Rahimov Yana bitta yoshlardan ilmga intilayotganlar ishlarini eshitdim. Ilm qimmatli quyosh, sayohatda hamroh, begona yurtda sirdosh, og'ir kunda rahbar, dushmanga qarshi qurol beriladi. Shuning uchun mana shunaqa yoshlarimiz mana shu ko'rsatilgan kamchiliklarni inobatga olgan holda yana ishlarini davom ettirsinlar va katta muvaffaqiyatlarga erishishingizni tilaymiz. Bunda faqat o'zingiz intilib, mana intilganga to'liyor bo'ladi. Intilgan yoshlargina ilmga demak katta darajalarga erishadi. Sizning keyingi ishlaringizda cheksiz muvaffaqiyatlar tilaymiz va katta olim bo'lishingizga tilaklarimiz. Rahmat sizga ham. Yana so'zga chiquvchilar bormi? Marhamat. Mana hurmatli ustozlar, juda ajoyib ishni tingladik. Haqiqat ustozlar aytgandek katta ob'yomda ish qilingan va mana shu ishni oxiriga yetkazish uchun harakatlar, natijalar hammasi ko'ngildagidek bo'lgan. Bu kunga yetib kelguncha bo'lgan ikkita muhokamada biz aytgan edik, esingizda bo'lsa, gullash biologiyasi, mevalash biologiyasi degan terminlardan qoching deb avtoriferatgacha yozib bergan edim men shaxsan. Gullash jarayoni bo'ladi, mevalash jarayoni bo'ladi. Biologiya bu butunlay boshqa chuqur kirib ketadigan yo'nalish. Shunga ehtiyot bo'ling deb aytgan edik. Afsuski mana shu e'tirozlar biroz chetda qolib ketgan. Lekin ishni o'qib ko'rganimizda ish haqiqatda ravon, chiroyli tilda yozilgan. O'qib odam xursand bo'ladi, avtoriferatni ham, dissertatsiyani ham. Kelgusi ishlar esa mana bugungi ustozlarning aytgan fikrlarini inobatga olgan holda o'sha introduksiya yo'nalishida bioekologik yo'nalishdagi ishlaringizni rivojlantirishingizga muvaffaqiyat tilayman. Bugungi ishni qo'llab-quvvatlayman. Rahmat sizga ham, Azizafon. Yana so'zga chiquvchilar bormi? Zoomda ishtirok etadiganlar. Zoomdan ham ishda ulardan ham. Zoomdan ishtirok etayotganlar. So'zga chiquvchilar bormi ish yuzasidan? Yo'q. Demak, yetarlimi? Yetarli bo'lsa, boshqa so'zga chiqishlar bo'lmasa, keyingi bosqichga o'tamiz. Hisob komissiyasini saylab olishimiz kerak. Hisob komissiyasi tarkibida yana quyidagilar taklif qilinyapti. Demak, hisob komissiyasi bo'yicha biologiya fanlari doktori professor Rahimova To'ra Uzoqovna, biologiya fanlari doktori professor To'raboyev Ahmad Nurmuminovich и biologiya fanlari doktori Musinova Azizaxon Endi to'g'rida kimda qanday fikr bor? Tasdiqlaymiz, ovoz berishlaringizni so'rayman. Demak, qarshilik yo'q, e'tiroflar yo'q. Bir ovozdan hisob komissiyasi tarkibi tasdiqlandi. Hisob komissiyasi a'zolari o'z vazifalarini bajarishlarini so'raymiz.
Tanaffus 10 minut tanaffus zalına. Ovoz berish uchun 10 daqiqa tanaffus e'lon qilindi. Do'stlar, Telegramda munosabat bildiringizlar. Yozib turibdi. Aslida nima kerak?
Ruxsatingiz bilan so'zni hisob komissiyasi raisi Nima o'qib bergan o'zi? a'zolari Umr Sinabadi. Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Saylangan komissiya tarkibi demak, komissiya raisi professor Rahima Turajonovna, a'zolar professor To'rabayev va dotsent Umr Sinolar tarkibidan iborat deb belgilandi. Komissiya Turgunov Jaloliddin Rahmonali o'g'liga biologiya fanlari falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun qo'ygan dissertatsiyasi yuzasidan yashirin berilgan ovozlarni sanash uchun saylangan. Ilmiy kengash tarkibi 17 kishidan iborat etib tasdiqlangan. Ilmiy kengash tarkibiga hal qiluvchi ovoz berish huquqi bilan qo'shimcha ravishda kishi kiritilmagan. Majlisda ilmiy kengash a'zolaridan 16 kishi, shu jumladan ko'rib chiqilayotgan dissertatsiya ixtisosligi bo'yicha 11 nafar fan doktori ishtirok etdi. 16 byulleten tarqatildi, bitta byulleten tarqatilmay qoldi. Shishada 7 ta byulleten borligi aniqlandi. Ovoz berish natijalari. Turgunov Jaloliddin Rahmonali o'g'liga biologiya fanlari falsafa doktori ilmiy darajasini berish bo'yicha quyidagicha ovoz berildi. Tarafdorlar 16 ta, 100%, qarshilar yo'q, yaroqsiz deb topilgan byulletenlar yo'q. Hisob komissiyasining qaror bayonnoma uchun tavsiya etiladi. Rahmat, sizga hisob komissiyasi a'zolariga savollar bormi? Yo'q. Demak, hisob komissiyasining bayonnomasini tasdiqlab olishimiz kerak. Qo'rquvlar ovoz berishlar. Taraflar yo'q, betaraflar yo'q. Bir ovozdan hisob komissiyasini bayonnomasi tasdiqlandi. Endi Turgunov Jaloliddin, ya'ni Rahmonali o'g'lining biologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun himoya qilgan dissertatsiya ishiga ilmiy kengash xulosasini muhokama qilishimiz kerak. Demak, ilmiy kengash xulosasi hamma kengash a'zolariga tarqatilgan. Bu Asos sifatida qabul qilinadi. boshqa qo'shimcha fikrlar yo'q. Asos sifatida tasdiqlab olishimiz kerak. Ovoz berishlarini so'rayman. Qarshilar yo'q, betaraflar yo'q. Demak, bir ovozdan kengash xulosasi qabul qilindi. Dissertatsiyaning tasnifiy belgilari berilgan, o'qiyman. Birinchisi dissertatsiya ishining mohiyati. Demak, tegishli bilim sohalari uchun zarur bo'lgan muammolarning yangi yechimlari. Ikkinchisi dissertatsiyaning yangilik darajasi. Demak, natijalari yangi 2-1. Uchinchisi dissertatsiya natijalarining qiymati. 3-2. Yuqori 2. Demak, to'rtinchisi dissertatsiyaning rejalashtirilgan tadqiqot bilan aloqasi. 4-2. Demak, mavzu tarmoq dasturiga, Fanlar akademiyasining rejalariga va Intikimetor rejalariga yoki tashkilotning tematik rejalariga kiritilgan. Belgilanadi. Beshinchisi dissertatsiya natijalaridan foydalanish darajasi. Demak, beshlik tarmoqlararo darajada foydalanish. 6. Dissertatsiya natijalaridan keng foydalanish bo'yicha tavsiyalar. Demak, kengaytirilgan foydalanishni talab qiladi. Tasdiqlab olishimiz kerak tasdiqli belgilar berishlaringizni so'rayman. Qarshilar yo'q, betaraflar yo'q. Bir ovozdan klassifikatsion belgilar tasdiqlab olindi. Demak, hurmatli kengash a'zolari, endi ilmiy kengashning qarorini qabul qilishimiz kerak. Qaror loyihasi bilan tanishtirib o'tsam. O'zbekiston Milliy universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi DSIL 03/2025-27/12/11 raqamli ilmiy kengash qarori quyidagicha. O'zbekiston Milliy universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi yuqorida aytilgan, ya'ni raqamli ilmiy kengashdagi
rasmiy himoya ovoz berish natijalariga ko'ra Turg'unov Jaloliddin Rahmonali o'g'lining dissertatsiya ishi O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi huzuridagi Oliy attestatsiya komissiyasi falsafa doktori tezi dissertatsiyalarga qo'yilgan talablarga to'liq javob beradi va 03.00 ekologiya ixtisosligidan biologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori tezi ilmiy darajasini olish uchun qaror qabul qiladi. Ikkinchisi, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi huzuridagi Oliy attestatsiya komissiyasidan kengash qarorni tasdiqlab berishi so'raladi. Demak, qaror loyihasi bo'yicha kimda qanday fikrlar bor? Demak, ovozga qo'yamiz qarorni. Qarshilari yo'q, betaraflari yo'q. Demak, kengash qarori bir ovoz. Ruxsat bersalaringiz, ilmiy kengash a'zolari nomidan va barcha majlisda ishtirok etayotganlar nomidan talabgor tadqiqotchi Turg'unov Jaloliddin Rahmonali o'g'lining dissertatsiya ishini muvaffaqiyatli himoya qilgani bilan tabriklaymiz. Kelgusi ishlarida omadlar tilaymiz. Endi yakunlovchi so'z sizga talabgorga beramiz. Marhamat. Avvalo dissertatsiya ishimni himoyasini yuqori saviyada tashkil etganlari, tadqiqot natijalarini xolisona va chuqur ilmiy muhokama qilganlar uchun O'zbekiston Milliy universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash raisi, biologiya fanlari doktori professor Eshvo Xolisi Saytundagi hamda ilmiy kengashning barcha a'zolariga o'z samimiy minnatdorchiligimni bildiraman. Shuningdek, tadqiqot ishini amalga oshirish va yakunlash jarayonida zarur shart-sharoitlar yaratib bergan Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiya instituti rahbariyatiga va qishloq xo'jaligi ekinlar seleksiyasi, urug'chiligi va dorisini yetishtirish kafedrasi professor o'qituvchilariga hamda ilmiy faoliyatim davomida yaqindan ko'maklashgan barcha ustoz va hamkasblarimga o'z samimiy minnatdorchiligimni bildiraman. Birinchi opponentim Rahima Tashqarov Muhammedovaga dissertatsiya ishimni vaqti referatini sinchiklab o'rganib chiqib, ularga xolisona ilmiy baho berganlari, tadqiqot natijalarini chuqur tahlil qilganlari hamda qimmatli taklif va tavsiyalar bildirganligi uchun birinchi rasmiy opponentim biologiya fanlari doktori professor Rahima Tashqarov Muhammedovaga o'z samimiy minnatdorchiligimni bildiraman. Hurmatli Rahima Tashqarov Muhammedova ilm fan ravnaq yo'lidagi salmoqli faoliyatlar, muvaffaqiyatlar, mustahkam sog'lik va yangi ilmiy yutuqlarni tilayman. Ikkinchi opponentim hurmatli Ahkamov Turobjon Husanboyevichga dissertatsiya ishim va avtoritatimni diqqat bilan o'rganib chiqib, qimmatli ilmiy tavsiyalar hamda asosli mulohazalar bildirganlari va ikkinchi rasmiy opponenti biologiya fanlari doktori professor Mahkamov Turobjon Husanboyevichga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Yetakchi tashkilot Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universiteti ekologiya va hayot xavfsizligi kafedrasi jamoasi dissertatsiya ishimga yetakchi tashkilot sifatida taqdiz berib, o'zining ilmiy natijalarini chuqur tahlil qilganlar hamda asosli xulosalar va tavsiyalar berganligi uchun ularga ham chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Ilmiy rahbarimga ilmiy izlanishlar davomida ustozning bergan aniq ilmiy yo'nalishlari, tahlilga asoslangan tavsiyalari hamda har bir bosqichdagi e'tiborli yondashuvi va tadqiqot ishining shakllanishi va ilmiy jihatdan asoslanishida ilmiy rahbarimning o'rni juda katta. Shuningdek, ilmiy rahbarimning ilmiy izlanishiga bo'lgan talabchanligi, izchilligi va mahsulot yondashuvi mening ilmiy dunyoqarashimni kengaytirib, tadqiqot faoliyatini yana tizimli olib borishga turtki bo'ldi. Ushbu ilm yo'lida ko'rsatgan beqiyos ko'magi va ustozlik maktabi uchun va dissertatsiya ishini bajarish jarayonida menga ilmiy rahbarlik qilgan Nuraliyeva Nasibaxon Mamlamovnaga chuqur hurmat va samimiy minnatdorchilik bildiraman. Qiyin mas'uliyatli jarayonda ota-onamning va oilamning qo'llab-quvvatlashi men uchun juda katta ma'naviy tayanch bo'ldi. Ushbu ilmiy ishning yo'nalishida ularning hissasi beqiyosdir. Hayotim va ilmiy faoliyatim davomida menga eng katta tayanch va suyanch bo'lgan ota-onamga chuqur hurmat va cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Keyingi oxirgi fikrlarim ilmiy izlanishim va hayot yo'lim davomida men har tomonlama qo'llab-quvvatlab, ma'naviy dalda bergan barcha yaqinlarimga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Ularning samimiy ishonchi, doimiy e'tibori va qiyin damlarda bildirgan dalda so'zlari ilmiy faoliyatimni yanada davom ettirishga va ruhiy tayanch bo'lib xizmat qildi. Har bir ko'rsatgan yordam va ezgu tilaklar uchun
juda katta motivatsiya manbai bo'ldi. Ushbu ilmiy ishimning muvaffaqiyatli yakunlanishida yaqinlarimning hissasi katta bo'lib, barcha yaqinlarimga, hurmat qilib kelganlarga barchasiga o'z chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Shu bilan birga seminar kotibi Shermbek Bahobay akaga va ilmiy kengash kotibi Mirzayev Jasur akaga alohida minnatdorchilik bildirib qolaman. E'tiborlar uchun katta rahmat. Hammangizga rahmat. Demak, sizga ham katta rahmat. Turg'unov Jaloliddin Rahmonali o'g'li eng haligi nima deydi, kuch-quvvat baribir sizdan harakat bo'ldiki, shuncha ish bo'ldi. Sizni kelgusi ishlaringizga omadlar tilaymiz. Katta rahmat. Barcha mana bu kengash a'zolariga ham katta rahmat. Zoomdan ishtirok etuvchilar sizlarga ham katta rahmat. O'zi bo'lmadi. Necha soat 10dan buyon mana shu Zoomda o'tirib turibmiz. Barchaga katta rahmat. Zoomda ishtirok etadiganlar ham barchaga. Kun tartibidagi masala muhokama qilib bo'lindi. Kengashni o'tkazish bo'yicha e'tirozlar bormi? Demak, kengash majlisini yopiq deb e'lon qilaman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Rahmat.